qilmay afsus qilgandan ko'ra qilib afsus qilgan afzalroq assalomu alaykum assalomu alaykum vaxtli youtube sizlar bilan man oybek qosimov jonlaring sog' bo'lsin ho'p bugungi videoyim sizlarga e faktor loyihasida qo'ygan videolarimdan bittasi ya'ni sotuv bo'yicha marketing bo'yicha sotuvda daromadni oshirish bo'yicha video buni in faktorni kim ko'rmagan bo'lsa o'zimizn kanalimizga qo'yapmiz yana qolgan ikki qismini ko'raman desalaring ham uni in faktorga kirib in faktorni o'zida ham ko'rishni tavsiya qilaman va bundan tashqari man in faktor kanaliga ham obuna bo'lishni tavsiya qilaman nima uchun chunki atayin biznesga oid marketingga oid rivojlanishga oid judayam judayam zo'r biznes trenerlar chiqib o'z bilimlari bilan bo'lishadi man sizlarga tavsiya qilaman foydali narsani Aa, bu videomizni ko'rib chiqinglar balkim sizni o'sha savdoingizna biznesni savdoyingizni da daromadini oshirishga bu treningimiz sizga yordam beradi bir yarim soatlik bepul trening o'shaning uchun xotirjam o'tirib bemalol o'tirib iloji bo'lsa televizorga ulab olib xotirjam ko'ringlar ketdik sog' bo'linglar kecha tadbirda so'zlaydigan so'zlarimni bir o'rganib yodlab aktyorlardan ham artistlardan ham bo'ladiku qanaqa <muchas> gap gapirsam ekan auditorga qanaqa gap yoqar ekan deb o'rganayotganimda transformator kanali bor manimcha hamma bilsa kerak transforator youtubeda rossiyada nomer odin desa ham bo'ladi shunchalik kontentni zo'r beradiki bir soat bo'lsa ham bilmay qolasiz bir soat o'tirib ko'rganingizni to'g'rimi aybek shu transformatorni bir rejasini ko'rib qoldim ikki ming o'n sakkizinchi yilmikan ikki ming o'n to'qqizinchi yilmikan <coughs> butun <coughs> yil <coughs> davomida <coughs> yuzta <coughs> franchiza ochaman degan plan qo'ygan ekan o'ziga franchizing niarlini hammamiz bilaimiz manimcha bitta biznesni olib turib modelni sizga to'liq planini ham zaniyasini ham hamma yog'ini sizga planni shundoq qo'lingizga beradi shunchaki pulni to'lab o'sha franchizani boshqara oladigan inson bo'lsangiz sizni qo'lingizga berishadi shunga o'xshagan yuzta biznes modelni olib kirib rossiyada o'zim ochib o'zim boshqaraman и maksimalni tez avtomatizatsiyaga olib kirib turib chiqib ketaman biznesdan investor sifatida degan rejani qo'ygan ekan kecha ko'rib qolgandim bitta biznesni modelini ko'rsatyapti sol plus degan yani biznes ekan adashmasam uni ham reklamaga olib chiqib yuzta franshizasini orasida har bittasiga video qilib chiqmoqchi yani. bo'lgan sol plusni olib chiqya biznesga aytyaptiki franchiza qanaqa plan bilan olib kirgani qanaqa lokatsiya tayyorlagani o'sha biznes planni hamma yog'ini ko'rsatib beryaptida keyin aytyapti shunaqa moment keldiki sol plyusni franchazing polniy seslarni egasi bilan gaplashyapti shunaqa moment keldiki deydi bir yarim mingta заявка tushdi san ko'rsating kelganimdan keyin shu franchizim san reklama qilib berganingdan keyin bir yarim ke mingta zаявка tushdi deyapti kuniga qatga pulni borib beray qanaqa qilib bu biznesni rivojlantirsa bo'ladi man ham pul to'layman qaysi vaqt to'lash kerak deb turib shunaqa заявка ko'payib ketdi yapti man eplolmay qoldim deyapti boyagi xuddi oybek aka aytganlaridek biznesni reklama qilib berganman eplaolmay qolgan shuning uchun bilib olishimiz kerakki o'zimizda shu bitta biznes modelni reklama qildikmi o'shanga tayyormizmi rezultati qanaqa rezultat olib kelishiga bizla har bir moment tayyor turishimiz kerak o'sha aytganlaridek ikki yil keyin bo'ladimi u rezultati uch yildan keyin keladimi yoki hozir keladimi bir hafta ikki hafta unda shu narsa bo'lgan mana bir hafta reklamada turgan adsense google sens reklama qo'ygan shu bir haftani o'zida bir yarim mingtaga bitta zaf ko'tarilib ketgan obek akadan manimcha shunaqa sotish qobiliyatini qanaqa rivojlantirsa bo'ladi agar sizda bunaqa sotish qobiliyati bo'lmasa qanaqa odam tanlasa bo'ladi nimaga e'tibor berish kerak yoki shunchaki qanaqa sotish kerak biznes matematikasi bo'lganiday sotuvni ham o'zini matematikasi bor shu haqida manimcha oybek aka bilan hozir kkinchi qismida gaplashib o'tamiz savollaringlar bo'lsa shu ikkinchi qismda bemalol uyalmasdan bersanglar bo'ladi bu yerga kelganinglarda asosiy shu tomoni sizlar o'zinglarni savolinglarga to'g'ri javob ola olasizlar spetsialistdan ana endi man bunyod ikkalamizga har bir tadbir boshcha tuyuladida har bir spikerni o'zini shukuhi bor har bir tadbirga boshcha tayyorgarchilik ko'riladi man bugun xursand bo'lganim ertalab to'qqizda kelayotgandim bu yoqqa birinchi bo'lib kalitman dedi to'qqiz buyoq ge... eshigida kirib kelishim bilan azim akam turibdilar shularga bir qarsak chalib qo'yishlarini xohlardim negaki negaki bitta mana shu n faktor uchun og'bek tadbirlarda qatnashaman uchun shu uchun rossiyadan пряmoy bizni ayolimiz kelayotgan ekanlar to'qqizni qarasam narsalari popkalari hamma narsalar turibdi birinchi sizni yonigizga keldim birinchi impuls keldim o'nda ochilsa ham shunaqa bo'lyaptida oybek aka biz bundan baxtlimiz chunki ko'p o'ylanib qolamiz bunyodbilan ko'p o'ylanib qolamiz aynan nega m factor generation loyihasi nega imennо bu farqi nima ko'p insonlar aytadiki Uh, farqi nima masalan praktikumni farqi nima generation loyihasini farqi nima deb ko'p odam so'raydi uh, sababi uh, farqini aytaman bundoq o'ylab qarasak o'ng tomonga qarasak mana shu ustozlarimiz hasan aka husun aka mama savidovlar o'n yilcha undan o'n yilcha oldin ko'p tadbirkorlar aynan o'ng tarafda turgan mana shu hamma rasmlai ko'p tadbirkorlar bilsanglar dushanba kuni bu kafeda yig'ilishadi hamma ishga shoshilsa ular ilm olishga shoshiladi networkingga shoshiladi biz ham shunday tadbir qilaylikku biz ham shunday loyiha qilaylikki bu loyiha qaysidir darajaga yetganda o'z samarasini bersin mana sizlarni yig'ayotganim sababi ham networking mana hozir ko'rdinglar o'zinglar efirda aytiladigan gaplar bor efirda aytilmaydigan gaplar borda mana hozir va kofebrekda ham oybek aka ancha suhbatinglarni oldik rozi bo'lasiz endi sahnaga oybek aka o'zingiz taklif qilib qolamiz qarsaginglar ostida hammalaringga rahmat ikkinchi qismini sotish bo'yicha man sotishni yaxshi bilaman shu narsani o'zim ko'proq rukun berganman yoki saidmurod davlatov partnyor bo'lgani uchun na bizga ko'proq sotishni o'rgatishadi bu uh, sotuv bilimi o'zi to'rt yarim besh soat sotuv marketing shunaqa narsaki uni qancha gapirsangiz ketaveradi chuqurlashib ketaveradi uni bo'limlari chuqurlashib ketadi har bir bilim uh, bu sotuv bilimi hayotda har birlarn yani qo'llaysizlar har doim ham biznesiniz bormi yo'qmi lekin siz qo'llab kelasiz sotuv bu shunaqa narsaki sotuv bu muomala birinchi bo'lib ko'pchiligi sotuv deganda sotuv bu uh, pulni berib mahsulotni olish yo'q sotuv man sizlarga hozirgi kundan beri sizlarga bilimni sotyapman mana shu ikki soat uch soatdan beri sizlar uyda har kuni kim bilandir muomala farzandingiz bilan muomala qiling oddiygina farzandingizga bor axlat tashlab kelgin там axlat to'lib ketdi deyishingiz bu farzandingizga o'sha g'oyani sotyapsiz agar siz sotolsangiz u borib endi yani o'zingizniki bo'lganligi uchun sotish osonroq lekin uyingiza axlat to'lib ketsa qo'shningizni o'g'lini chaqirib t r axlat sotib ketdi desangiz qiyinu qaysidir yo'l bilan haligi bolani maqtab nimadir yaxshi gapirib bolajonim o'g'lim ketib qoladi shuni qiynalib qolidengiz u ham olib chiqib beradi unda boshqacharoq sotuv bo'ladi bilasizlar har bitta nimaga tez gapiryapman yana magazinga kirganingizda biron joyga kirganingizda doimo sotuv sizga keldizmi akajonim opajon keldizmi nima qilay qaysini sizdan beray yaxshi gapirib sot hech qachon do'q qilib sotishmaydi bilasizlarmi hech bir ko'rmaganman maonani keling mana uni oling mana shu sizniki deyishmaydi yaxshi gapirib sotadi xuddi shu narsani sizlar har doim uyda ham oilada ham do'st bilan ham biznesda ham sotuv qilasizlar sotuvni qancha yaxshi yengil qilsalaring shuncha ishlaring man oddiy misol siz farzandingizga bor anauni tashlab ket deb so'ksangiz психoлоgический unga shunaqa bo'ladiki bilasizmi borgan sarin hozir telefonni yana kturaiyana bor tashlab kelsa ha hozir tashlab kelaman oxiri baqiraverasiz to'g'ri ana uni tashlab ket deb so'kasiz lekin yana bitta zo'r sotuv usuli bor buni uh, davlat o'rgatgan qirq sekund qonuni bor hozir tushuntirib beraman qirq sekund qonuni degani bu bu oilaviy temada ham gapiradi bu sotuvda ham bu narsani ishlatsangiz bo'ladi manda shunaqa moment bo'lgan men sotuvchiga sotuvchini o'zini o'ziga sotib yuboraman u o'zi manga narsa sotyapti man shunaqa narsa sotamanki man uni o'ziga sotib yuboraman ya'ni o'sha qilmoqchi bo'lgan narsani o'ziga sotib sotibyuboraman qanday qirq sekund qoni qarang bironta odamga bironta ishingiz biror narsa qilmoqchi bo'lsangiz uyda akangizga ukangizga yo turmush o'rtog'ingizga biror narsa olib bering demoqchi bo'lsangiz qirq sekund maqtashni boshlang oddiy narsa adajon si man sizni yaxshi ko'raman boringizga shukur xudoga shukur siz bilan yashayotganimga zo'rman man shuncha nima qilib xudo mana shu farzandlarimizni ko'rdingiz boringizga shukur xursandman turib qirq sekund gapirishni boshlaysiz birinchi yigirma sekund o'tganda xotin nima kerak ayt yoki o'rtaz tinchlikmi nima zarurmi bir narsa deb d b сраз lekin davom ettiraverasiz qirq sekunddan keyin davom ettirganingizdan keyin uje sal ishonch paydo bo'lishni boshlaydi ishonishni boshlaydi qirq sekunddan o'tkazishn keragi yo'q qirq sekundda o'tkazsangiz ha manga ah, qaran tinchlikmikin nima halla bermani ustimdan kulyapsanmi deydi qirq sekund qirq sekundni maqtagandan keyin odamni emotsiyasini ko'targaningizdan keyin sizda bir besh sekund bor xohlagan narsangizni so'rang xohlagan narsangizni so'rang bajaradi sotuvda manaqa bunaqa narsa bor bilasizlarmi ah. farzandi borlar bu narsani tushunishadi oilaviy ketayotganingizda ah. farzandnigz bilan ketayotganadiz настроениеgiz zo'r bo'lsa farzandingiz buni olib bering desa naстроениеiz zo'r bo'lsa nima bo'lsa cho'ntagingizda oxirgi pulingizni ham berib olib berasiz nастроениеi zo'r bo'layotgan paytda lekin настроение yo'q bo'ladigan paytda siz hech narsani berginiz kelmaydi dada anuvni olib bering desa yo'q kecha olib berdimu bo'ldi ya'ni sotuvda emotsiya emotsiya rol o'ynaydi man hozir gapiryogan qirq sekund bu doimo mana sotib magazinga kirdilar silarg bitta ustavoshi yoqdi sizlar endi jcha arzon olmoqhisizlar misol uchun besh yuz so'm tursa sizlar besh yuz mig tursa sizlar uni uch yuz minga olmoqchisiz nechi pul kami qilib berasiz desa таm to'rt yuz ellik ming qilib berasiz kamini so'rash kerak bizda ko'pchilik nima qiladi sotuvda aka o'zi bu qimmat narsa emasu bu o'zbekistonni mahsuloti yo turkiyaniki ekanu bu germaniyaniki emas buncha qimmat sotasizlar deb mahsulotni minuslarini aytishni boshlaydi o'shanda unga u nimaga uje asabga tegishni boshlaydi sotuvchini sotuvchini sotadigan momentda maqtashni boshlang aka to'g'risini aytsam o'zim mana shu har magazinni mana s sizlarnikini yaxshi ko'raman deb eng zo'r magazin ma sizlarniki ma -ma yani, man sizni man siz bo'lmasa buyeqa kirmay ham qo'yaveraman man sizdan sotuv qilaman to'g'risi man besh yuz ming emas yetti yuz minga olib kelihkeraki lekin hozir saroitim jicha arzonroqd shu uch yuz ellik mng so'mga olmoqchi edim а тak sizni yaxshi ko'rgani chun qirq sekunda shuni davom ettiriladida ziyoniga ham beribuoradi bu narsa bo'lgan manga ham aytishgan to'g'risini aytsam jicha ma ziyoniga ham keyin man o'zi kki yuz minga olib kelgavdim hozir yuz mingga berib yuboribpman deydi ya'ni emotsiya holatini doimo bironta sotuv qilayotganlaringda savdo qilayotganlaringda ham biznes qilayotganlaringda ham bironta odam bilan muomala qilayotganlaringda ham qirq sekunda ishlatishga harakat qilinglar maqtashni bu qiyin narsa emas bu bepulu sizni zo'r sizdan zo'ri yo'q maqtashni boshlang ana shundan keyin sizni vazifangiz o'sha odamni mana aytyapman turmush o'rtog'igizni ukagizni erkak kishiga ki shunaqa bit narsa borki bu mm, erkak kishiga ki buyruq bilan gapirib bo'lmaydi erkak kishi shoh bo'ladi buyruq bilan gapirsa yoqmaydi otasi gapirsa ham man misolda shunaqa mоment bo'ladiyu otamga ham aytaman ukalar dada hozir qarab turing deyman sekin ukam maqtashni boshlayman san zo'rsan uka man sani xursand bo'lib turib ana shu ishni işte, qilib qo'yish kelsam ho'p aka hozir qilib beraman deydi ya'ni erkak kishiga ki, erkak xaridorga ki, buyruq bilan gapirib emas подход taklif bilan gapirsa sotish osonroq bo'ladi ustvor sotayotganingizda ham mahsulot sotayotganingizda ham aka manimcha shu mana shu zo'r keldi lekin ana unisini ham kiyib ko'ringchi u ham manimcha zo'r bo'lyapdi o'zi qaysi biri siz o'ylaysiz qaysi biri zo'r degan o'ylaysiz sizga o'zi qaysi biri yaxshiroq yoqdi desangiz o'zi aytadi javobni logikasini shunaqa berish kerakki что u o'zi o'ylab topgandek o'shanda sotishingiz osonroq bo'ladi da. любой davrada mana o'zlaringham ko'pchilik sinfdoshlarni orasida bo'ladi там ishdagi kollektivlarda bo'ladi biron joyga kelsangiz o'sha kollektivga kelsangiz doimo sizni aybingizni gapirishsa san unaqasan usti moshinasi siz o'sha joyga keyin sekin borginiz kelmay qoladi nimaga o'sha o'sha joyda sizni emotsiyangizni doimo tushirishadi lekin bitta mundayroq davra boru borsangiz ey keldingmi qalaysan anchadan beri kutgandim kel o'tir qalaysan uni uydagilar yaxshimi deb sizni maqtashni boshlaydi sani yaxshi ko'ramiz unaqa bunaqa siz bu davraga borishni boshlaysiz ya'ni bu sotuv ketayotgani odamzod doimo o'zi yoqtirayotgan joyga boradi o'zi yoqtirayotgan joydan savdo qiladi magazinlarda ko'pchiligiga kiraman ana endi man dars sotib olayotgan bo'lsam analiz qilaman qani shunda odam mana ltv ltv degan narsa bor lifetime e uni tushuntirib berishga harakat qilaman shu vaqt ichida bu aylantiramikin mani shunga desam yo'q keling aka ha nima manau mana oldiz tushib ketdingiz bo'ldi yo'q bu sotuvchilarni eng katta xatosi bular narsa sotishni boshlaydi narsa sotishni to'xtatish kerak umuman birinchi bo'lib emotsiya sotishga harakat qiliglar emotsiya sotish bu degani mana o'zlaringda ham shunaqa narsa bormi bironta ko'pincha mana kunlik non olinadi там sut qatiq olinadi постоянно bitta magazinga borasiz o'ziz bilmaysiz doim mana shu magazindan sotib olasiz yoki shu bironta kiyim sotib bitta odamni oldiga borasiz u odam sizga уже nonemas gohi paytda bilasizki ana shu yerda o'sha jiccha şey, qimmatroq ham uni jichcha jichcha yursangiz yoki undan jichcha oldiroqda arzoni ham bor lekin siz ataylab bilib turib qimmatini olgani borasiz chunki u yerda siz emotsiya sotishadi sizlarga emotsiya bu sizga kelayotganda sizni kulib turib kutib oladi sizga keling nima qilish kerak qaysini sizdan beray bunaqa qiling yordam berinygn sizga u yerda muyi emas sizga u yerdasizga настроение sotishadi diqqat olib nastроенияgiz o'ip bo'lmasa ham a yerga ke kirsangiz non olgani kirsangiz siz bilan shunaqa yaxshi munosabat qilisharki siz o'shandan keyin xursand bo'lib tushib ketasiz sotuvning asosiy negizi bu emotsiya sotuvchilar ham sotayotganda ko'pchilik sotuvchilar Ha, bu narsani hattoki telefonda ham emotsiya bilan sotish kerak man sotuvchilarimga har safar o'rgatishga harakat qilaman doimo telefonda agar san telefonda javob berdingmi telefonga demak kulishni boshla kulib turib sot hop telefonda oyog'ingna bolg'a bilan urib olding oyog'ing loqillayapti qaynab yotibdi sovuq suvga solib olding ko'zlaringdan yosh kelyapti lekin klient, klient ke, telefon qilib qoldi klientga telefonga javob berdingmi san kulib turishga majbursan nimaga chunki telefonda ham kulayotganingizda ham telefonni u tomondagi odam biladi sizlar o'zlaringda ham shunaqa narsa bo'lganmi telefonga javob bersangiz alo qalaysan zo'r tuzukmisan nima qilyapsan qayerdasan voy kelasanmi yo'qmi kutyapmiz sani haldan beri сразу настроение bilan gapirishni boshlaydi baland ovozda boshlasa siz уже пroblemalaringiz ham esdan chiqib ketadi bo'ldi bo'ldi hozir ketyapman bo'ldi давай ya'ni sotuvchilaringni ham yoki o'zlaring ham sotmoqchi bo'lsalaring ham doimo kulib turib kulib turib эмоциональный шhkala degan narsa bor mana shu doskada bitta tushuntirib beriay shu narsani kimni biznesi bor qo'llaringni ko'taringlar ko'pchilikdiki tamani, e. Bu bor ekana hozir o'sha tomonni biznes tomonini ham tushuntirib berishga harakat qilaman bo'ldimi hammaga yaxshimi эмоциональный shkala bor ya'ni norma ho'p endi bu shkalani pastga tushadigan holati bor bu shubha tug'ilganda ya'ni bironta odamdan shubha qilsangiz qarz uydagi muammolar sizlarda mana shu narsalar bo'lsa sizlarda sotuv bo'lmaydi hattoki siz rahbar bo'lib turib turib ishxonaga borib turib Yani, o'zingizn biznes egalaringizga bironta ish buyurmoqchi bo'lsangi izni emotsональны <laughs> шhкалаgiz pastda mana shularni ichida bo'ladigan bo'lsa o'sha şey ish o'xshamaydi hattoki siz kerakli narsani ham tushuntirib bera olmaysiz lekin emotsionaл normada bo'layotganda ham o'shuni shuni zo'r tepada holati bor bu yerda xursandchilik ya'ni siz ertalabda turib xursand bo'lsangiz nimadirga xursand bo'lsangiz yana bitta zo'r narsa bor har kuni ertalab turganingizda manga utozim aytdi har kuni ertalab turganingda kamida yigirma marta shukur qilib turib turib aynaga qarab o'zingni o'zing maqta siz o'zingizni o'ziz, oziz maqtayotganingizda o'zingiz nima qilayotganingiz sizda emotsional ko'tarilishni boshlaydi bu yana ham chuqurroq xursandchilik bo'lganda bundan keyin e, entuziazm paydo bo'ladi buni orasida yana nima bor entuziazm bu nimadirlarni qilgisi keladi ertalab turdi sizni farzand dada yaxshi ko'raman uni buni deb sizni xursand qildi sizda entuziazm paydo bo'ladi nimadir qilgiz keladi qayergadir borib kimgadir yordam bergisi keladi har xil foydali nima qilgisi keladi yana bitta zo'r narsa bor ertalab turib bitta bitta odamga yaxshilik qilsam emotsional darajaniz ko'tariladi rahmat bolam rahmat boringizga shukur deb qo'yasiz emotsional darajaiz ko'tariladi siz yana nimadir qilgingiz keladi yana ham ko'proq yaxshilik qilgiz keladi emotsional entuziazm holatiga kelasiz bundan keyin aktiv keladi en nimasi aktiv holat kelganda ana shu yerda sizda ish bajarilishni boshlaydi gohi odamlarna emotsiyasi tushib ketadiku emotsiya tushib ketgandan keyin hech narsa qilgisi kelmaydi hattoki man bir tushuntirishna ham aytaman bironta odamni qarzi bormi sizni desam ha bitta odamni qarzi bor nima qilasan desam an shun har kuni telefon agar sizni bittainta odam sizdan qarzi bo'lsa siz ertalabdu unga telefon qilib qarz so'rasangiz sizni emotsiyanalngiz tushishni boshlaydi u telefon qilib turib man ertaga beraman keyin sabr qilib turgin hozir bunaqa bo'lib qoldi siz уже qarz umid qilandingiz ertalab tupul bersa man bitta ishni itqazaman deysiz sizni emotsionala tushadi sizda kun bo'yi nima ishni qilsangiz ham чо т o'xshamay qolaveradida bo'lmay qolaveradi man shuning uchun ko'phia aytaman agar siz birontasi qarz bo'ladigan bo'lsa uxlashdan oldin so'rang uxlashdan oldin bitta eslatib bering beraman desa bo'ldi bermayan desa bemalol tinchgina uxlayverasiz o'shanda ham noto'g'ri gapirib peysa o'shanda ham tushiraversa o'shanda ham yana uxlamay qo'yasiz o'shag uchun ham qarz holatiga shubha holatiga tushmaslik uchun emotsional darajani doimo ko'tarib yurishga harakat qilinglar man hozirga aytdimu haligi sizni farzandingiz xursand qilgandan keyin gapirganingizdan keyin cho'ntagingizda bor pulga ham narsa sotib berishga tayyorsiz yani sizni farzandingiz xursand qilib bo'lgandan keyin entuziaz olaga kelib turib aktiv holatga olib kelib qo'adi ya'ni qirq sekund mbuni ichida bor qirq sekundi beshinchi sekundi mana aktiv mana shu yerda gapirsangiz amalga oshiriladi ya'ni norma holatda norma holatda ham sotuv bo'ladiyu lekin pastroq darajada bo'ladi iloji boricha maksimal darajada sizlar savdo bilan shug'ullanasizlar sizlar ertalab ishga borayotkanlaringda ham siz norma holatda borsangiz kelasiz tuzkmi kim nima ish qildi ha qilishdii bo'ldi ana topshirib berish ketdi bo'pti man ketdim bironta bilan nirerda qarzdor bilan gaplashgan bo'lsangiz вообщ past holatda borasiz lekin siz tepadagi aktiv holatda kelib turib turib bolalar karoche keldik kompaniyani yurgizamiz bugungi maqsadlarni kim bajardi san qildingmi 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 e san nimaga qilmayapsan turib energiya bilan aktiv holatda borsangiz ishxonangizga ham biznesingizga ham birorta odam gaplashib sam bilasizlar har xil davralarda xursand odamni aktiv odamni oldiga ko'proq odam to'planaveradi haligi sho'pshayib turgan odamni hech kim gaplashgisi ham kelmaydi to'g'risi xursand odamni oldiga borsangiz hamma ana shunga talpinadi hamma ana shu bilan gaplashishga harakat qiladi chunki u emotsiya bilan boshqani zaharlashni boshlaydida haligi bu narsa ko'pchilik biznesmenlarda bo'ladi buni tushunishadi ko'chaga chiqsa bekorchilar tashqarida o'tirishadi mabodo nimadir qilib shu yoniga o'tirib qolsangiz boshlanadi anovi yomon pensiya oylik past bu yerda u qilmayapti bu bu qilmayapti uni yomon buni yomon o'sha paytda sizni emotsional holatig tushni bosladi rostlanadimi rost bilan bunaqa buni o'sha paytda iloji bo'lsa qochishga harakat qiling bu sizni juda yomon ta'sir qilishni boshlaydi lekin mana bunaqa networkinglarga kelsangiz biznes tree kelsangiz buyera bunaqa odamlar kam bular faqat bo'ladi bo'lmaydi emas o'xshamaydi ham o'xshaydi buyerda juda katta emotsionaldi treninglarda nimaga ko'pchiligi treningga bor treningda bilim ol treningda qatnash man shogirdlarimga aytaman treningga keldingmi kami beshta odam bo'lmasa o'nta odam bilan tanishib ket tanishib ketaver ketaerm mana aor qilib bo'r ssalomu alaykm tuzukmi aka nima biznes qilasiz ustoz aytganedi odamlar bilan tanishish kerak o'shang uchun tanishyapman siz bilan nima ish qilasiz ya'ni bu buyerdagi xususiyat emotsional ya'ni nima demoqchiman har birlaring biznes qilasizlar har birlaring e'tibor qilinglar qaysi holatda sizlar ko'proq ishxonaga borasizlar agar siz manau holatda boradigan bo'lsangiz nima zaharlab ketasiz man ham gohida ishxonam seximga borsam man bir haftadan bitta станокni bitqizish olmayotgandim mannimaga o'qishga chiqib ketgandim olmataga o'qishdan keyin keldim borib uch soat gapirdim задача qildim bir haftadan keyin bir bitmayotgan narsa o'sha kuniham bitib ketgan hamma сразу aktiv holatga tushgan odamlar bor kimdir mоtivatsionный um, buni motivatsiya deyishadi motivatsiya qiladi har kuni ertalab o'zini motivatsiya qiladi biznesmen odam o'zini ko'pincha har kuni motivatsiya aytdim birinchi ertalab turib olib voy boringga shukur deb o'zizni o'znizni maqtashni sama motivatsiya ketadi lekin ko'pchilikda bu motivatsiya yo'qolib ketadi zona komfortiga tushib qoladi zona комфорта haqida eshitganmisizlar o'zbekchasiga qanday bo'ladi ha qulay um, zona qulaylik hozirgi qulaylik maydonida bo'lasiz biznes treningga borasiz entuziazm aktiv qulaylik zonaga tushasiz hamma voy man qilaman bo'ldi ertaga ertalabdan turib yugurishni boshlayman turib boradi ikki kun yuguradi uchinchi kuni yostiq quchoqlab oladi nima qilasan turib ke qo'y deydiyu o'zi shunday yaxshi yashn deydi ya'ni bu narsani man aytayotganim birinchi pul eng man bitta narsani bildim biznesda juda ko'p analiz qildim eng katta prodaja faqat emotsional holatda bo'ladi eng katta prodaja bu o sizga nimadir sotsai ham biznesingizni sotsangiz ham qayerga borshngiz ham bitta odam bilan tanishsangiz ham emotsional holatda tashish nima qilish kerak maksimal darajada emotsional holatda past bo'ladigan bo'lsa hech qaysi ish yurishmaydi ish yurishmasligi bu u xodimlarni aybdor emas siz o'zingiz emotsional holatingizni ko'taring o'sha ishni qanday qilib yurishyotganini ko'rasiz keyin emotsional holatda ham siz yangiliklarni ko'rishni boshlaysiz chunki shubha yo'q shunaqa moment bo'ldi bir tanishim kim bitta odam bir yarim million so'm qarz bo'lib qolgan qarz bo'lib qolgan bu o'zini hunari bor o'sha hunarida biznes qilsa manga telefon qilib oybek ana qarzin bermayapti man aytdim to'xta dedim qarz bergansan dedim to'g'rimi dedim nima qilyapsan desam uyga borib o'tiribman qanchadan beri desam ertalabdan beri har kuni uch kundan pul bermayapti man aytdim qo'yib yubor uni dedim san dedim bir yarim million pul uchun uni uch kun vaqtingni yo'qotding dedim lekin mana shu qilayotgan ishingda dedim hunaringda dedim san undan besh barabar ko'p pul topasan dedim endi ani pul zartas pul kerak san tushunmayapsan hozir man eydim blok qo'yyapti san dedim bu pulni besh barobarini ishxonangda topsang bo'ladi bu sani emotsиangni tushiryapti tushunyapsanmi san tushuyapti nima qilay u dedim man aytdim ertalabda dedim ertalab turidim nima yaxshilik qilishni o'ylab topasan dedim yozi kuni dedi dedim toplmasang m bitta blokdan suv olasan ko'chada ketayotgan odamga tarqatib ketaverasan dedim yozni kunda suv ichasiz suv ichasiz berib ketaverdim yigirma ming so'm deb ehson qilib yubordim mana shu yerda san qil dedim natijasini ko'rasan ertalab turib man aytganimni qildi ertalab turib shu ko'chadagi odamlarga yozgi kunda suv tarqatibsa o'sha kuni telefon qili turib manga qara dedi ikki yuz dollarni savdo qildim bugun dedi ya'ni holatini ertalabda ma uni man uni holatini ko'tarishga harakat qildim o'sha şey kuni savdo qildi va shuni kuni hozirgacha nima qilib keladi ikki yuz uch yuz to'rt yuz dollar bo'ladi manau holatni qarz holatda o'ylash keragi yo'q sizlarda ham shunaqa narsa bordir kimdir sizlardan bor olgan nima qilgan bu u aybdor emas bu o'zlaringni aybdorlaring qarz berish keragi yo'q edi ho'p qarz olgan taqdiringizda ham sizda ham shu holat bo'ladi qarz olsgiz ham ertalab turib hozir telefon qiladida hozir boshla telefon qilishdi qarz i telefon qilsa javob bergisi ham kelmaydi saidmurod davlat uch million dollar qarz bo'lgan uch million dollar qarzga kirib uch million dollardan qarzdan chiqib hozir besh yuz ellik million dollar darajasiga chiqqan u shunaqa momentga bo'lgan to'qqiz oy davomida ro'za tutgan keyin aytganki keyin man tushundim deydi man qarzni berishga qaror qilmagan ekanman dedi o'shuning uchun ham har bitta odam kelib meni emotsiyamni tushuntirib ketavergan kelib so'kishni boshlaydi endi bilasiz qarzdor odam sizdan doimo balandroq deb o'ylaydi eng yomoni qarzni beradi qarzni berasiz lekin baribir ham siz o'shuni sizni tepangizda qolib ketadi keyin u emotsiya darajasini tushirmaslikka harakat qildi kelgan klientga kulib turaverdi masn qaramasan qarzim bo'lsa qachon qarzini berasan desa beraman beraman agar man pastga tushib nasстроением yo'q bo'lsa man ishlayolmayma man ishlamasam pul topa olmayman pul topolmasamga qarz bera berolmayman yana ertaga kelib yana so'kinishni boshlasan yana настроениеm buziladi undan ko'ra beraman man ishlab olay sanga beradigan qarzimni ishlab topib beraman bo'ldi holatni mana shuni ko'tarishga harakat qilgan bu emotsiyaga juda katta bog'liq yana bitta narsani tushuntirib beray sizlarga hozir Uh, bu biznes aytdimu chuqurroq man iloji boricha tezroq gap nima tez gapiryapman yana bilyapman ko'proq yetkazib berishga foyda qilish chiqqanimga yarasha youtubedag ham uh, sizlarga ham foyda berishga harakat qilyapman biznesda sotuvdan oldingi sotuv bor rus tilida до продажа deyishadi ko'pchilik uh, bu narsani qilmaydi umuman do продаж uchun hech narsa qilmayd до продаjni qanday bo'ladi aksiyalar uh, keshbek degan narsa chiqqan hozir kartalar ya'ni siz bizdan narsa sotib olsangiz mana sizga kartamiz keyingi safar kelsangiz besh foiz chegirma ya'ni bu ko'pincha после продажiga ham kiradi do продажи ko'pincha mana aksiya qilishadi bilsalar yangi bironta biznes ochilayotgan bo'lsa vo nimalar yig'ishadi san'atkorlar keladi dang'ir dong'ur nimalar oshlarh to'rt ochilgan degustatsiyalar restoran bo'lsa bir kun bepul restoran bo'ladi ya'ni sotuvdan oldingi sotuv bor agar siz bitta plan qo'yyapsiz bitta katta plan qo'yyapsiz mana shu kunda mana shu uch oy yoki olti oyni ichida biz mana buncha so'mlik mahsulot sotishimiz kerak mahsulot sotishdan oldin siz birinchi bo'lib do продажа nima lid degan narsa ham de, beradi siz bu narsani sotish uchun nima berasiz odamlarga nima bersangiz odamlar sizdan mahsulot sotib oladi sitro bo'lsa sitro сразу oldindan moshina beraman spark beraman dedi spark beraman dedi faqat moshina olsalarg yutib olsilar spark bor dedi bo'ldi vitro ichmayotgan bolalar ham o'tirib olib qoppoq titishyapti vitro hozir spark chiqadi deb o'zi umrida vitro ichmaydiyu spark to'xtaryapti sotuvni boshlagan aksiya e, ya'ni sotuvdan oldingi sotuv boshqacha qilib aytganda shunaqa e, narsa beringki sizni sotayotgan mahsulotingizdan mahsuloti qiymati arzonroq bo'lishi mumkin ko'pincha nimalar degustatsiya qilishadi misol uchun degustatsiya qiladi de, mahsulotni sizni mahsulotingiz bilan tanishadi bu запускda kerak bo'ladi ya'ni yangi biznes ochayotganlarga ko'proq kerak bo'ladi yangi biznes ochayotganingizda sizni mahsulotni tanish uchun siz do продажа qilasiz aksiya qilasiz uh, har xil tadbirlar qilasiz odamlarni emotsiyasini ko'tarasiz bizda uh, ishonch bor ishonch kredit savdo bor muddatli to'lov man e'tibor qilganman ular yangi shaharga kirishganda birinchi bo'lib zo'r do prodaja qilishadi san'atkorlarni yig'ishadi eng zo'r san'atkorlar kelishdi hammala taniqli san'atkorlar kelishadi bir kun konsert uyushtirishadi konsertda odam an shuncha to'planadi hamma xursandchilik endi qo'shiq bo'lgandan keyin raqs bo'lgandan keyin hammani eмоtsiyasi ko'tariladi emotsiyani ko'tarishadi ishonch zo'r ishonch zo'r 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 ertaga savdo qilamiz bugun ma deham eshikni buzib yuboramiz yo'q biz hozir bitta kirib ko'raylik hech bo'lmasa kirib ko'raylik emotsional holatni ko'tarib turib sotuvdan oldingi sotuv yana bitta narsa bo'lgan sotuvdan oldingi sotuvda likedi o'qiyotganimizda bizdan bitta bola dushanbeda bu ishni qilishgan non kabob. Non kabobni ko'rgansizlar ya'ni non nonkabob dushanbeda yo'q bo'lgan dushanbaga nonkabobni olib kelib sotuvdan oldingi sotuv qilishdi bir kun non kabob bepul qilgan bir kun hamma bepul keladi bu ham degustatsiya bo'lgan ya'ni zapus bo'lgan bepul hamma kelib yeb ketadi nechi pul nima bo'lsa undan keyingisi ertasi kuni xohlaganingcha to'la xohlaganingcha to'la san nechchi pul to'lasang h hamma pul bolalar uyiga ketadi bo'pti to'lashgan kim keladi kimdir ikkita oladi kimdir xohasa besh so'm ohlasa ming so'm xohlasa uh ming o'm bo'ldi bu narsaqaysidir ma'no televideniyaga yetib borgan televideniyaga kelib turin uchnchi kuni ham shu narsani qilishgan ana shundan keyin bir oyni ichida shе bola o'n ikki ming dollar pul topgan noldan sotuvdan oldingi sotuv ya'ni klientga oldin berishdi bu haligi aytdimu birinchi qismni ham olish uchun berishni boshlanglar berishni boshlanglar nimadir beringlar klient sizni sotib olish uchun yo bilsalaring boshida hamma narsa o'sha magazind nimadir boshida arzon qilinadi hamma narsa keyin narxi ortiriladi bu ham o'sha klientni o'rgatib olish uchun doimo o'ylab ko'rishlaring kerakki nimaiki man bo'ladi shunaqa qiymatni bersamki чтобы kliyent meni oldimga kelib mendan narsani sotib olishi uchun life tim valuer ya'ni kim eshitgan bu narsani oz bittasiz eshitgan ekansiz xolosa ltv biznes kurslarida o'qisalar bu narsa ishlatiladi o'zini biznesmenlarni o'zini nimasi bor termini bor ya'ni svot analiz ltv lit magnit smart ana shunaqa so'zlar bor bular ishlatiladi de de. ltv degani bu sizlarga aytdimu haligida sizlar har doim bitta magazindan nimadir sotib olaverasizlar qimmatligini bilsalaring ham har bitta klientni narxi bor har bitta klientga narx qo'yiladi ko'p odam klienti nechi pul turadi desiz ham qanaqa klient klient bepul turadi keldi narsamni olib ketdi yo'q har bitta klientni o'zini narxi bo'ladi sizlarda ham bu yoqqa kelishlaring uchun narx bor qaysidir <laughs> ya'ni qaysi ma'noda mana internetda reklama qilyapsizlar <laughs> misol tariqasida internetda reklama qilmaysiza tashqi reklamani qilyapsiz yoki <laughs> televideniyaga reklama beryapsiz mahsulotingizni reklama berayotganingizda siz misol tariqasida blogerga reklama qildingiz besh yuzta uch yuz dollar berdingiz uch yuz dollar berdingiz uch yuz dollarni taxminan o'n mingta odam ko'rdi o'sha sizni qilgan videongizni o'n mingta odam ko'rdi yoki instagramga qo'yganingiz taxminan shu o'n mingta odam ko'rdi sizni reklamangizni o'n mingta odam ko'rdi o'n mingta odamni taxminan sizga konversiya shuncha ko'pincha shunday yuradi bir yuztacha odam mingta yoki shuni orasida odam telefon qildi telefon qildi ularni gaplashib gaplashib turib taxminan yuztasiga yoki там yigirmata o'ttasiga sotasiz bu degani agar 100 taga 100 tasiga sotib olasiz. buning uchun 100 taga sotib yuborishni rosa haligi sotuvchigiz ham tirjayib turib sotadigan bo'lish kerak emotsiya bilan sotib olganingizda bu degani 100 tasini 300 yuztasini uch tasiga bo'lganingizda bitta klient 3 dollarga to'g'ri kelyaptimi 3 dollar bu klientni 100 tasini har bittasini narxi 3 dollar bo'ladi endi yani shunaqa narsa borki 3 dollorlik klientni bitta kelishi 3 dollarga tushdi ammo siz 2 dollarlik mahsulot sotyapsiz klyent keldi sizda 2 dollarlik mahsulot soldi siz bo'lsa una 3 dollar sarf qilgansiz siz kelib mahsulotn sotib olish uchun si bu yerda hech qanaqa foyda qilmayapsiz to'g'rimi наоборот 1 dollar ziyon qilyapsiz mantiqan olib qaraganingizda ammo siz mana shu klientni 2 dollarlik mahsulotni 1 yil davomida ko'pincha umr davomida lekin 1 yilga hisoblashadi 1 yil davomida sizda bu narsani sotib olsa bu 24 dollar bo'ladi to'g'rimi endi yigirma to' dollar yaxshimi yo uch dollar yaxshimi yigirma to'rt dollar ko'proq yigirma to'rt dollardan ham uch dollarga aylribboorsangi yigirma bir dollar bo'lyapti ya'ni sizni bitta klientingizdan sof toza foyda keltirayotgani yigirma bir dollar bo'ladi mana shuni ltv deyishadi sizlar savdo qilayotganlaringni bizneslaringda ham savdo qilayotganlargni klientkenliğinde, sizlar klient kelgandan keyin bir marta sotib yuborishni o'ylamanglar keldi tars bir marta sotdim bir marta ruchkani bo'ldi bo'pti aka xayr de bo'ldi sizlar o'sha kliyentni ltvg aylantirishni o'ylanglar ltvga aylantirishni eng oson usuli bu zo'r muomala qilib yaxshi эмоtцsиada berish yaxshi настроенияda qilish aksiyani berish skidka kartasini berish nimaiki qilishingiz kerakki u buyoa qaytib kelishi uchun qaytib kelsa o'shanda siz yigirma bir dollar foyda qilasiz bo'lmasam uch dollar yo'qotasiz bir marta qaytib kelmagandan keyin shuni emotsiya bilan yaxshi gapirib siz zo'rsiz unaqa yana bitta zo'r narsa bor bilasizlar eng zo'r sotuv bu tanishga haligi boshida aytdimu o'zizni o'g'lingiz bo'lsa bor ana musor tashlab ket deyish oson lekin qo'shniga deyish qiyin u qo'shnita u agar siz bironta do'stingiz bilan bironta do'stingiz man shunaqa mebel olmoqchi edim desa mebelmi bor ana bu yerda mebel olib olgin ana shu yoki mana man taklifnoma <laughs> qildirmoqchi edim desa man o'tgan safar e qildim bor ofis marketda qildir deydi siz unga borib ishonasiz har bitta odam xohlasangiz xohlamasangiz bizda shunaqa narsaki puli bor odam ko'pincha o'zi hal qiladi ham davrasida puli puliicha ozroq odam maslahat so'rashni boshlaydi puli bor odam yaxshi puli ko'p puli bo'lsa o'zi biladi borib turib eng qimmat hech kim indamasdan o'zi qimmatini tanlab olaveradi lekin lekinca puli ozroq bo'ladigan bo'lsa o'rtan so'raydi manga qarab mebel olmoqchi edim qayerdan oliy arzonroq qayerda bor menga mebel kerak edi san bilasan beshtasiga telefon qilib chiqadi internetda yana beshta magazinni ko'rib chiqadi qaysi biri arzon sotyapti ekan deb baribir ham qaysidir bitta o'rtoqni tavsiyasiga qarab oladi ya'ni o'sha klientni kliyentni ltv maksimal darajada eng zo'r sotuvni qilayotgan klientlaring bu endi yana yani bitta narsa bor eltvni obрабоtka qilish uchun sizlarda shunaqa bo'lganmi bironta narsani sizlarga sotishgan keyin o'n besh kun yigirma kunda sizlarga сообщение yozishadimi tug'ilgan kunda tabriklashadi yoki telefon qilib xabar olib berishadi qalay ishlayaptimi sizlar mana shu ular sizni sevishadi ularni maksimal darajada klientni sevib qolishingiz kerak bironta narsani sizga sotishgandan keyin siz ham shunqa qilishingiz kerakki sizni o'sha sotuvchilaringizga sotganingizdan keyin crm degan narsa bor tushuntirib beraman uni ham клиентский bazani har bitta sotuvchilarni yozishingiz kerak gohia joylarga borib turib bana narsani sotib olsalarig sizlarni pasport ko'piyani so'rashadi man ustoz savolman pasport kopiyan nia keragi bor o yoshingizg аzmеzizga to'g'i kelgandi biz har safr sizga olib kelishga harakat qilamiz qaysidir bitta konsepsiyai aytadiyu tug'ilgan kuningizni bilib olishadi telefon nomeringizni bilib olishadi sizni oilaligingizni har bitta zo'r zo'r kompaniyalarda sizni o'zigiz bilmagan narsalar ma'lumotlar shu yerda bo'ladi o'zigiz haq siz bilmaysiz lekin siz qayerda katte yurasiz qayerda nima qilasiz tug'ilgan kuningiz yana o'sha kun tug'ilgan kuningizda siz telefon qilib turib assalomu alaykum bizni kompaniyamiz ucell kompaniyasi bilane kompaniyasi hammani tug'ilgan kunni tabriklaydiyu tug'ilgan kun bilan tabriklab qo'yadi bayram bilan tabriklaydi sizni bu nimaga beradi ko'p narsa bor <laughs> o'zi sotuv bo'yicha hozir esimdan chiqib qolmasig yozib ketcha точка каанияni gapirib beraman yana nimani gapirib beraman dedim так sr ya'ni sotganingizdan keyin iloji boricha hozirgi kunda eng oson narsasi telefon nomerini сохрнitь qilib qolish telefon nomerini сохраниtь qilayotganingizda yozib keting u oilalik oilaliy mas bo'ydo sostоyяниasi vip klientmi o'rta hol klientmi yo past klientmi uni yozib ketasiz o'shanga qarab turib turib muomala qilishni boshlaysiz agar u vip klient kiladigan bo'lsa vip klientga jucha qimmatroq aytish kerak doimo arzon narsa aytb bo'lmaydi vip klientga arzon narsangizni shubha qiladi bu narsani yozib ketasiz i o'sha klientga sotgan mahsulotingizdan tashqari siz o'zingizni o'zingiz eslatib turishingiz kerak shunaqa narsa bo'ldi uyimga mebel zakaz qildim keldi mebelni chiroyli qilib yig'ib ketdiyu shu bilan yo'q bo'lib ketdi manga o'rtada yana mebel kerak bo'lib qoldi haligini telefon nomerini topolmadim oxiri ag'dan baldan tanishlarni nomerni topib turib boshqa mebelni zakaz qildim sпальный garturga deydi 'shanda o'yladim agar dedim shu mebelchi dedim hech bo'lmasa deb olti oyda bir meni eslab turganda dedim hozir shunga zakaz qilardim bir odamga toshkentlik bitta bolaga konsultatsiya berganda mebel bo'yicha san telefon qilasanmi klientlaringga mebel yasab bergandan keyinm to'g'ris natsa qilmayman dedi uqib qolsahi uqib qolsa hozir bilamanki qayrda turib buziladi nd san bitta narsani tushun dedim mebel kухня gardnra qilgan eshikn ochib yopibkelgandan keyin halg oshig'i bor u qimmat bo'lsa ham nima bo'lsa ham ma'lum miqdordan keyin bo'shashni boshlaydi to'g'rimi desam ha u u suvenir bosuv dedim san mebel sotasan deb shaf sotsang ham eshik ochilib yopilgandan keyin ma'lum miqdorga kelgandan keyin eshiklari bo'shashni boshlaydi endi sanga bitta narsa qiyin narsa emas san har bitta kliyent sani savdo qilgandan keyin telefon nomerini yozib olasan uch oy o'tgandan keyin telefon qilib bitta atverkani olib ha bo'lsa haligi eshikni bushab ketadigan besh oltisini ol olib turib man halli kompaniyam sizga mebel qilib beradi garantiyamiz bor edi tex bepul kelib sizlarga bepul mebelnii ko'rib ketaman kirasan kirganingda ham to'g'ri kirmaysan dedim kirishdan oldin yangi mebelaringni katalogini chiroyli qilib chiqarasan katalog bilan kirib katalogni ochib ochib turib turib hozir mana shu mebel hozir katalogn sumkang bilan qo'yasan katalogni ochib ochilib qoladi katalog bexosdan ochilib qoladi sekin haligini remont qilishni boshlaysi san bilasanki psixologическiy mebel rost bilan hammalar endi bo'shagan shkaf to'g'rimi oxiri eshig osilib qoladi saligini chiroyli qilib qatirib nасtrойkа qilib bo'lib haligi odamga vizitkagni berib obajon yana kerak bo'lib bolsa do'stlaringizga o'rtoqlaringizga aysangiz biz shunaqa chiroyli qilib bizni servislarimizn bepul turib gapirasan agar yaxshi prodaja qilsang san klientni qatirguncha u narigi katalogni ko'radi klient iloji bo'lsa uni erkak kishi yo'da qilish kerak erkak kishi bo'lsa сразу katalog hamma yoy zo'r nima qilasan ayol <laughs> kishiga qilinsa ayol <laughs> kishi haligini ko'rib <laughs> turib turib o yangi как раз спальный gariyurimni <laughs> almashtirmoqchi edim bo'ldi bo'ldi sotuv ketdi dadasi yangi mebel chiqdi boshlanadi ya'ni bu ham yan yaxshi narsa klientga siz yomon narsani tavsiya qilayotgangizu qaysidir odamni klienti mebeli eskiradi vaqt soati bilan mebel yeyiladi u narsani almashtirish kerak bo'ladi yo shkaf nimalar bo'ladi o'sha paytda siz yangi mahsulotni berayotgan bo'lasiz har safar odam yangilashni xohlaydiyu mahsulotini to'g'rimi bu o'sha klientni mana hammasi ltv ustida ishlash doimo nimani kлиентский bazai с crm degan narsa bu клиентский baza bu programmalar bor ammo crm bor bitrix degan programma ular pullik bepullari ham bor bepuli yana undan ham arzon bepuli bor bu o'zimizni excel tablitsa excel tablitsada klientlarni telefon nomerini yozasiz tug'ilgan kuni bo'lsa tug'ilgan kuni qayerdan kim qaysi shaharda yashaydi nima ish qiladi oilali oilaliy baz farzandi bor farzandi yo'q nimaga bu narsani что o'sha klient kelgandan keyin haligi aytdimu yeah. sotuvdan keyingi sotuv yana bitta usuli bor klient bironta narsa sotib olgandan keyin yana qo'shimcha narsani savdo qilishni usuli klient oже shim olgani keldi sotuvdan keyingi keyingiir sotuvni ham tushuntirib beray shim olgani keldi siz unga aka shim zo'r o'tirdi shokolad siz uchun tikilgan ekan mana shu oli ko'nglingizni hech razmerni o'zgartirmay yo bilaman ko'ylak kerak emas sizga kiyib ko'rish bepul aa beshta ko'ylaki olib kel mana u rangidan olib kel olib kel kiyib ko'raveradi klienti kiyizni ko'raverasiz kko'rgangidan kein beshta ko'yakegadan keyin u ham yoqib qola qaysidir bittai yangi narsani kiyingi naslini ko'tariladiyu hay deyizku keyin uni kiygizasiz qo'shimcha <laughs> sotuv men o'ti ketayotganim ya'ni siz hozirgi aytayotgan holatim mebelini qilib berdingiz keyin yana qo'shimcha sotuvga nimadir sotyapsiz qo'shimcha nimaga bu ltv iloji boricha keyin ltvlarga shunaqa narsa qilish kerakki bular bilan munosabat eng zo'r oliy darajada qilish kerak bularga doimo qandaydir podarkani hisobga olishingiz kerak agar sizdan klient ikkinchi marta narsa sotib olayotganbo'lsa kimda shunaqa bo'lgan ikkinchi marta borganiniza sizga krujhka podarkа qilishadi ruchka подарка qilishadi brilok подарка qilishadi yoki nimadir ozgina narsa qo'shimcha narsa berishadi kutmagan sovg'a berishadi bu narsa kompaniyalarda bor agar klient ltvligini bilsa sizga ikkinchi marta narsa podarka beradi manda shunaqa bo'ladi man bilaman что ikkinchi marta постоянно o'sha joyga borayotgan bo'lsa biz oybekjon siz keldingiz turib narsani berib turib qaydand krushka olib chiqib mana bu krushka kompaniyamiz krushkasi deydi krushkada o'zini nimasi bo'ladi emblemasi yozuvi bo'ladi bitta m faktorni krujhkasi ko'p kelgan odamga m faktor podarka qilib qo'ysa uyga bor ekan choy i aytmoqchi bugun jumayda m faktor bor edi to'xtab turdi ya'ni bu точка касания kiradi hozir uni ham tushuntirib beraman qo'shimcha podarka qilishadi tv kliyent doimo eslab turishi uchun sizni mahsulotingizni чтобы odam bironta odam o'sha mahsulotni so'raganda boshqa odamni emas sizni sizni tavsiya qilish uchun bunga yana qaytib kelaman qaranglar tochka kassani ya'ni kliyentni sizni mahsulotingiz bilan to'qnashish nuqtasi bor to'qnashish nuqtasi qanday birinchi bo'lib kliyentni avatari degan narsa bor hozir avatardan keyin tochkani avatarni ko'rgansizlar a man ko'rmagan odam qolmagan bo'lsa kerak ya'ni bizada klient biznesda shunaqa deyishadi kliyentni avatarini yozib chiq ya'ni klientni avatari siznisizlardi har bittalaringni klientlaring bor o'zlaringni klientlaringni bilishlaring kerak aytganimdek klient nima ish qiladi klientn avatari ya'ni ruschasi целевая аудитora deyishadi siz har bitta mahsulotingizni sotayotganingizda sizni klientiz kim ayol kishimi yo erkak kishimi ho'p erkak kishi bo'lsa yoshi nechida sizni любой mahsulot hammaga teng keladigan mahsulot bo'lmaydi o'rtada o'n где то o'n yoshga o'ynab yuradi infaktor infaktorni kliyentlari где то o'ttiz besh yoshdan qirq besh yoshgacha praktikumdagi o'ttiz besh yoshdan qirq besh yoshgacha nimaga o'n sakkiz yoshlar kam keladi asosan biznesi borlar keladi siz ham mahsulot sotayotganingizda sizni mahsulotingizni mana kim nima sotadi lyюbой bitta narsani aytinglar o'shanga misol keltirib beraman ayron ayron biznesi bai ham klienti bor hattoki oddiy ayronni ham klienti bor ayronni klienti asosan kim ayronni kim ochadi puli bor odam ichadi to'g'risi puli yo'qlarni ota onasidan olib ichadi yosh bolalar ayron ichmaydi yosh bla halgi so'rg'ich ayroni olishadi demak primerно puli bor odam puli bor odam kim puli bor odamni taxminan yoshi yigirmadan ortiq balandroq oi qayerdadir ishlayotgan ko'pincha yigirma beshdan yoshini puli bo'ladi yigirma beshdan yoshini puli bo'lmaydi u qayerdadir ishlab o'zi zo'rg'a pul zo'rg'a to'g'ri kelayotgan bo'ladi yigirma besh yoshdan uylangandan keyin u uje harakat qilayotgan bo'ladi даже yigirma yoshdan hisoblaganingizda ham yigirma yigirma besh o'ttiz besh qirq besh yosh kamdan kam keladi sizga asosan yigirma yoshdan o'ttiz patolog o'ttiz besh yosh qirq yosh mana средний buni o'zi konversiyasi bor sizlar instagramda ham ko'pchilik kimdir nimani ko'rgan bo'lsa целевой auditoriya statistikaga kirsangiz sizni yoshingizni ko'rsatib turadi bu narsa youtubeda ham bor nechi yosh asosan nechi yosh ko'radi и necha yosh mana mani klientm mani youtubedagi целевой auditoriyam bular yigirma besh yoshdan o'ttiz besh yoshgacha aniq ya'ni uylangan ham uylangan puli bor oilasi bor moshinasi u sotayotgan mahsulotiga qarab pрактиески hamma bu siznikini ko'piga suv to'g'ri keladi yana boshqa mahsulot mebel zavod ham yaxshiu gazoblokn qilib beriangi mebelni qilib berinm qaranglar mebel mabild. mebelni auditoriyasi o'ttiz yoshdan baland yigirma e, beshdan chunki yigirma besh yigirma yetti yoshda uylanganda qaynasidan mebel keladi mebel haqida o'ylamaydi priмерно o'ttiz ikki o'ttiz uch yoshdan keyin o'ylaydi o'ttiz ikki yosh deylik yoshi o'ttiz iki yosh chunki o'ttiz ikki yosdan keyin yigirma besh yigirma olti yigirma yetti yoshda uylangandan keyin besh olti yilda hshu mebel уже nima qilishni boshlaydi eskirishni boshlayd holatga keladi yoki yangi uyga ko'chib keladi yangi kvartira olgan bo'ladi o'ttiz besh yoshdan asosiy nimasi qirq besh yoshgacha qirq besh yoshgacha gohida qirq ikkiga ham yoshi kattalar ko'pincha mebel almashtirishmaydi o'zi yaxshi nima qilasan bitta kalaovotda yotibman deydi ha bu agar спалнiй grr bo'lsa bu yerda uje haligi qizini chiqaradigan auditoriya boshqacharoq ular uje ellikdan o'tgan ellik bilan oltmishni o'rtasida типа spaальный man umumiy mebelni hisob qilyapman hozir misol uchun kухнныy mebel kiradi uni uh, ichiga hamma mebel ofis mebellar hammasi kiradi yoshini bilasiz birinchi bo'lib yoshini bildiz erkak kishi ayol kishi ham bor qaysidir ma'noda yigirma foiz o'ttiz foiz agar umumiy mebel olganda ho'p to'y mebelini olgan taqdirimizda bu yerda yosh o'zgaradi to'y uchun mebel spalniy спальный garnitur yana nima beriladi spalniy garnitur stenka nimalar bu yerda уже qirq besh yosh emas ellikdan shu oltmish besh o'rtasida ho'p ellik bilan oltmish besh почти pensioner bular gohilarini biznesi bor biznesmen odam bo'lsa endi sizni mahsulotingiz bilishingiz kerak sizni mahsulotingiz vip klientkami oddiy klientgami yonigi bozorga qancha qimmat sotasiz agar sizni mahsulotingiz pочти hamma bilan narxi bir xil digan bo'lsa Uh, oddiy klientga ham to'g'ri keladi agar sizni mahsulotingiz qimmat mahsulot sotadigan bo'lsa sizniki vip klient ya'ni sizni klientingiz bizneslari borlari yani, uchun ya'ni pensiyaga olayotganlari uchun bo'ls kreditga sotiladigan mahsulot emas нижний классes visий кas mahsulotni sotayotgan bo'lasiz высший клас mahsuloti bo'ladigan bu biznesmen pensiyaga chiqqanu lekin qandaydir biznes qilib yuribdi qaysidir biznesn yaratib qo'ygan yoki qaysidir biznesni boshqarayotgan bo'ladi yoki pensiyaga chiqqan bo'lsa ham zo'r pensiaga oylika chiqqan besh million olti million yetti milio pesia bilan chqa Xo'p, <gob>, yoshini bildingiz qiziqishini bildingiz nechi pul daromadini bildingiz, ya'ni men daromadini kelib chiqishingiz kerak taxminan 500 dollardan balandroq daromad oladi 500 dollar bilan uh, vip bo'ladigan bo'lsa уже besh plus bo'lishi mumkin uni уje agar 5000 plus bo'lsa mahsulotingiz. endi 500 dollar puli bor odam bu odam bozorda gumma yemaydi bu odam yaxshi joyda ovqatlanadi qayerda ovqatlanadi qayerda yuradi nima ish qiladi bo'sh joyini bo'sh vaqtini qayerga sarf qiladi agar sizni mana bu yerda besh yuz dollar oldasa sizni kientingiz amirsoyga dam olgani boradi chorvoqqa bormaydi qimmatroq narsani olib aytdimku hayotda shunaqa narsa bor odamni puli ko'paygan sari statistikasi balandlashadi pul ko'paygan sari siz yaxshiroq narsani xohlaysiz oldin siz studentlik paytingiz gummaga ham qoningiz to'arardi lekin daromad oyiga ikki yuz uch yuz dolar chiqqanankeyin gumegiz kelmy qolasi shaurma yegiz kelib qolai faqat shaurmag bolai gumaga qaytib kelmaysiz tam orada bir esigiza kelib olsa tog'risni aytan bir ikita gumma yeb kyasiz yana jicha daromadingiz ko'paygan sari sizga shourma ham qoplamaydi siz уsже kafeda ovqatlangingiz keladi yaxshi sharoitda yaxshi yax yax yax, обслуживанияd yana ham yani plyusi ko'paygandan keyin restoran bu yerda ham siz kliyentingiz qayerda yuradi qayerda ovqatlanadi qanaqa ishlatadi bozorga boradim besh yuz dollar top endi toshkent sharoitda besh yuz topa opan bozorga borish mumkin vodiy sharoitida besh yuz dollarlik bozorga bormaydi makrodan savdo qiladi to'g'risi ya'ni kliyent qancha sharoiti qayerda savdo qilishini ham bilishingiz kerak qayerda kiyinadi kiyim kechakni qayerdan oladi bozordan sotib oladimi yoki butiklardan kiyinishni işte boshlaydimi farzandini yaxshi daromad qilayotgan odam farzandini yaxshi maktabda o'qitadi pulli maktabda o'qitadi bepul maktabda o'qitmaydi bog'chasiga ham qimmat bog'chaga berishni boshlaydi siz klientingizni borgan sari savol berishni boshlayverasiz do'stlari kim uni do'stlari qanaqa do'stlarini daromadi qanaqa besh yuz dollar topadigan odamni ham yoni verida shu ikki yuz uch yuz to'rt yuz besh yuz dollar topayogan bo'ladihech qacho bsh yuz dollar topayotgan odamni ellik dollar topayotgan ko'chada aravakash bo'lmaydi aravakashni do'sti aravakash bo'ladi to'g'risi ya'niki madigor bozorga chiqayotgan odamni o'rtalari ham birga bozorga ham bo'ladi biznesmen odamni do'sti biznesmen bo'ladi biznesmenlarga sotish osonroq puli borda hammasini <laughs> ya'ni buni yanaham chuqurroq yozib chiqaverasiz nimaga bu narsa kerak bu narsani siz biznesni sotuv qilayotganingizda qancha kliyentingizni zo'r bilsangiz siz klientni точка kasaniyani ya'ni klient bilan tanishish nuqtasini siz to'g'ri joyga borib reklama berasiz bu reklama berishga bizda ko'pchilik bilmaydi reklama man reklama qilmoqchiman reklama qilyapman deydi mahsulottan erkaklarga bo'lsa ayollar yuradigan joyga reklama qilishni boshlaydi erkaklar uchun mahsulot bo'ladigan <laughs> bo'lsa televideniyaga reklama berish ketadimi ketmaydi besh o'n foiz lekin ayollar uchun e, reklama chiqarib turib televideniяga bersangiz zo'r ketadi chunki serial ko'rayotgan paytda rosa ularga kerakli reklama chiqadi sizlarda shunaqa narsa bo'lganmi internetda konteks ham bironta narsani поискdan googledanmi oxtarib qiziqib ko'rdingiz misol uchun deb yozib ko'rdingiz keyin shifanerni reklamasi sizni quvib yuraeveradi internetda instagram kirsangiz ham o'sha reklama buyoqqa kirsangiz ham o'sha reklama uyaqqa kirsangiz ham o'sha reklama oxiri shuni telefon qilasizda yoki turizm dam olgani bir dubay biletlari nechi pul ekan dubayga borgan yozib ko'rdingiz bo'ldi shu bilan sizni hamma joyda dubayda turizm reklamalari quylab yuradi internetda youtubega kirsangiz ham o'sha reklama qayerga kirsangiz ham o'sha reklama ya'ni ular sizni birinchi bo'lib sizni aniqlab chiqishgan yoshingizni nechida nima qilishgan qayerda yurasiz nima qilishgan keyin sizni muammoyingizni har birlaringni facebook google har birlaringni yoshlaringni biladi hammalaringni yoshlaringni biladi sizlar bilmagan narsani sizlardan bo qayerda yurishlaringni biladi qayerda dam olishlaringni hozirgi in faktorga o'tirganlaringni ham hammasini google biladi ужезакать qildi bu in faktor qanaqa joyligini ham ular же bilib chiqishadi buea qanaqa auditor kelayotganini sizlar qanaqa ovqatyeishlangar qaerda ovqatlani ishlaninglar hamma yo'g'ini biladi i sizlarga tochka kaa reklamani ana shu sizlarni qiziqishlaringga qarab bo'ladi qanchaki siz klientingiz auditoriyangizni zo'r bilsangiz shuncha siz reklamaga zo'r эффекtиvni reklama berasiz agar siz mebel reklama qiladigan bo'lsangiz sizni mebelingizni televideniya reklama qilsa bo'ladi xolalar ko'rishadida otalar so'zini ularga lekin siz mebelingizni olib kelib neka reklama qilsangiz bu yerda bu yerda auditoriya kam boshqacha qilib aytganda siz qancha klientingizni qayerda yurishini misol uchun besh dollarlik reklama qilyapsiz siz klientiz, Misalcun, liyavsiz, vip qimmat qimmat qimmatl hashamatli mebel sotyapsiz-ku lekin reklamangizni olib turib bozorda oldiga qo'yib qo'yadigan o'lib bannerga foyda bermaydi u bozorga sizni boy odam bozorga borib narsa qilmaydiku lekin o'sha reklamangizni butikni oldiga tarгоvыy sentrni oldiga qo'yib qo'ysangiz effekt beradi chunki sizni klientingiz puli bor odam taрговый цeнтрrga kirib tarговый цentrda oilaviy dam olib chiqqandan keyin keyin sizni reklamangizni ko'radi bu o'shang uchun aytyapmanku har birlaringni sizlarga reklama kontekst reklama chiqayotgan reklamani sizlardan oldin ular bilishadi sizlarni yozib chiqqan sizlarni qiziqishlaringni qayerda yurishlaringni deb pul daromadlaringni qanaqa nima ishlatishingni uyda qaysi kiyim kiyishlaringni hamma yo'g'ini biladi ular chuqurroq o'rganib chiqqan mana shuni o'zlaringga har birlaringni bizneslaring bor chuqurroq yozib chiqinglar и endi buni yozib chiqqandan keyin nima chiqadi buni yozib keyin mashrut kliyenti chiqadi klientni yo'li badi puli bor odam o'sha vip narsani sotyapti yoki pensioner xola qizini <gazana> chiqarmoqchi qizini klientga bermoqchi ho'p agar mahsulotlar o'rta holli mahsulot bo'ladigan bo'lsa u yoshi katta odamlar ular taksida ah, oxillari taksida yuradi lekin yengil mashinada yurmaydi chunki moshinasi arzonroq mahsulot to'xtaryapti aka arzon mahsulot sotyapti vip klientlar brend qimmat klientlar sotmoqchi bo'layotgan bo'lsa u odam faqat yengil mashinada yuradi u avtobusda ham metroda ham yurmaydi u yurmagani esida ham yo'q qachon yengil mashina chiqqani avtobusga chiqqani ya'ni siz o'zingizni arzon mahsulot sotayotgan bo'lsangiz avtobusga reklama bersangiz effekt beradi lekin qimmat mahsulotingizni avtobusga reklama qilsangiz bir tiyinlik foyda ketmaydi mana mana bu boru uch yuz dollar вообhем bir tiyin foyda keltirmaydi ya'ni mana bu narsa bo'lishi uchun siz reklamani klientingizni qiziqishiga qarab turib yoshiga qarab turib mahsulotingizga qarab turib berishingiz kerak agar sizni klient vip sizda qaysi <coughs> yo'lda ko'proq moshina yuradi nimaligida bilasiz чтобы chekkaroq joyda oddiyroq moshina oddiy arzonroq moshinalar boy odamlar qaysi yo'lda ofisi qayerda mana toshkentda ham rayonlar bor офисный joylar bor biznesmenlar bizneslarni ofislari bor ana shu joyga kliyentlaringiz bo'lsa shu joyga reklamani bersangiz o'zizni biznesmenlar uchun ular ko'rishadi mashrut klienti deganim sizni klientingizni siz ertalab siz har bitta klientingizni chuqur yozib turib turib uni mana yoshini bildingiz daromadini bildingiz nima ish qilishini bildingiz qaydan savdo qilishni bildiniz qayerdn kiyim olishni qayera ovqatlanishni bilinsiz farzandini qaysi bog'chga berishni bildingiz sizni bildiniz kliyent ertalab turadi bet betqo'lini yuvadi farzandini olib bog'chaga beradi bog'chaga bergandan keyin yengil moshinasi bo'lsa biznesga borib ishxonasiga boradi ishxonasiga borgandan keyin ertalabdan kechgacha ishini qiladi biznesini qiladi yana mashinasiga ke o'tirib kechqurun bironta o'rtog'i bilan bironta kafega kirib ovqatlanadi bironta suhbat qiladi abed qilishadi abed paytida chiqadi undan keyin kelib oilasi bilan dam oladi dam olish kuni oilasi bilan yaxshiroq qimmatroq joyga dam oladi agar vip klient bo'lsa oddiyroq klient bo'lsa chorvoqqa borib turib bitta aylanib kelishadi yoki oddiyroq joyga borib parkka borib dam olishadi hammasini o'zini puliga qarab turib biladi endi ana shu kliyentni nimasiga qarab turib точка kaсания degan narsa bor klient bilan to'qnashish nuqtasi cho'ka hammalar yeganmisizlar a конечно о'n olti marta ko'rganlde ysizlar sizni mahsulotingizni klient o'n olti marta ko'rgandan keyin xuddi o'zini mahsulotidek qabul qilishni boshlaydi sizlarda ham shuna bo'lganmi ko'raverganlngdanyn ko'raverganlaringdan keyin haligi xuddi o'zlarniki ko'p bo'ladi mahsulotingiz o'zingizniki bo'lib qolgandan keyin sotib olish oson boshida ko'rgan o'lsiz bunday qaraysiz ha narsa ekan deb o'tib ketaiz keyin boqaversangiz bu yerda ham bitta reklama chiqyapti keyin atta reklama qanchaki ko'p o'zigizni mahsulot sizni o'sha aytganimdek kliyentni bildingizku qayerda yurishini ertalab klientingiz turdi vip vip mahsulotda uni moshinasi bor mashinasi bor odam u metanda yurmaydi benzinda yuradi to'qson bir benzinda Meybal, to'qson Ket, bir yuzadigan vip yaxshi zapravkalarga reklamani berasiz borib ko'radi mebel ha mebel ekan deydi ketdi shu bilan ketgandan keyin nevarasini qimmatroq oji yoshi kattada nevarasini zo'r haligi qimmat bog'chaga borib beradi qimmat bog'chaga boradi bog'chani yoni berida o'sha yo'lda yana bitta ko'rsatasiz bannerda bitta ko'rdi sizni a ko'rdi undan keyin biznesiga bordi biznesini ishini qildi ovqatlangan chiqdi restoranni oldi restoranni qaysidir yoniverdi berida reklamangizni ko'ryapti restoranni yoniver reklamangizni ko'rgandan keyin kechqurun oshxonada haligi gohi restoranlarga kirsangiz kafe restoran bo'lgan taqdirda taqdirada barbirbitta televizorda haligi reklama aylanib turadi haligi joyda ko'radi reklamasini sizni mahsulotingizni ko'ravergandan ko'ravergandan keyin o'n olti martadan oshiq ko'rgandan keyin u o'zini bo'lib qoladi o'zini ko'p bo'ladi уже sotib olish osonroq bo'ladi unga savdo qilish osonroq sizlarda ham shunaqa bo'lganki ko'rvergansizlar ko'ravorgansizlar o krafers vo ketdikla bunday kirdiz krafersni reklamasini hamma joyda ko'rib tashladingiz kirib krafersni ko'rdigizmi krafers tur nechi pul olasiz o'ylanmaysiz xuddi o'zigizni narsangizni olayotgandek sotib olasiz xuddi shunday kliyentni ham sizlarga ham shunaqa qilishadiki sizlar qaysidir o'sha bitta klientni mahsulotini kliyentsizlar sizlarga har kuni ko'rayotgan reklaman bu bejilga begordan bekorga qo'yilmaydi ular sizlarni qayerda yurishlarini bilganligi uchun sizlarga o'sha reklamani beradi internetga kirsangiz ham o'sha reklama chiqadi ko'chada ham o'sha reklama ko'rinadi sizga bu mana shu har bitta klientga o'zi to'g'risini aytsam ellikta точка касани qilish kerak ellik marta nuqta qilish kerak sizni mahsulotingizni ko'rish uchun bu internetdagi yuradigan uni yani, o'ylab topsangiz -ta, qayerda internetda yurishini bilasiz puli bor odam qayerda internetda yuradi -e, misol uchun youtubeda oddiyroq auditoriya bo'ladigan instagramda qimmatroq auditoriya ho'p ellita har o'ylab turib bir o'ylab ko'ringlar nima elita qanday qilib elita tocka каания qilsanara bo'ladi ya'ni ellik marta qanday qilib klientlarga bo'ladi qaysi yolga qo'yib chiqsalar ham bo'ladi oshana ko'rsanlarg 'shanda keyin mahsulotlaringni ham sotish osonroq bo'ladi klientni uch xil klient bo'ladi ya'ni vip klientlar yoki boshqacha qilab aytganda brend bu eng tepadagi klientlar qaysidir birlaringda o'zlaringham brend ham kerak bularga arzon sotib bo'lmaydi uyat bo'ladi bularga arzon sotsalarng bularga qimmat sotish kerak rosa qimmat sotish kerak endi qimmat sotganingizda ham rasvo mahsulotni emas chiroyli sifatli mahsulotni o'sha sifatiga yarasha bo'lsa qimmat sos agar vip krentga olib turib turib mana iphone o'n ikki besh yuz dollarga desangiz o'n birda qayerdan iphone o'n bir bir yarim ming dollarga o'rta ham oldi yo' original pul zarur oldi ye nimasidir borda buni nimasidir rasvo u odamga hech qachon brend odamga arzon narx aytib bo'lmaydi mahsulotni qimmatroq aytish kerak o'shaning uchun ham doimo shunaqa qilarki savdolaringda iloji bo'lsa uch xil narx bo'lsin mana brendlar birinchi qator qimmatroq arzonroq keyin yana arzon oxiri oh, arzonroq ko'rasizlarmi uch xil mahsulot bu yerda ham brendlar brendlar bular o'ylanmaydi bularga oldi qatorda bir million qilsangiz ham bo'ldi bir million bir million o'ylamasdan sotib olaveradi biladiki foydasi bor ikkinchi klientlar bor o'rta hol klientlar o'rta hol ham uchga bo'linadi o'rta hol klient bular mana bu brendga narx qiziqtirmaydi farqi yo'q qanaqa narxda sotasiz bunga sifat qiziqtiradi bunga zo'r sifatli mahsulot bo'lsin qanaqa narxda ham zo'r sifatli mahsulotni bering mebel sotasizmi kiyim kechak sotasizmi zo'rini bering brendni bering taniqli bo'lsin ikkinchisi bor o'rta klientlar bularga sifat ham rol o'ynaydi narx ham rol o'ynaydi bular bunga qarab turib bunga qaraganda chaq qaytib yoeraydi xohlagan narxda bu tepadagilar savdoalashmaydi pastdagilar orachi svdolashadadi bular ham uch xil klientga bo'ladi tepa o'zbekcha qilishga hozir qilaman tepa o'rta i past ya'ni o'rta past o'rta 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 tepa bularni farqi siz bir o'ylab ko'ring siz qaysi klientga yarasha mahsulot sotyapsiz agar sizni mahsulotingiz brend uchun qilingan bo'lsa lekin siz arzon narx qo'yib qo'ygan bo'lsangiz u mahsulotni olishmaydi sotolmayuraverasiz agar sizni mahsulotingiz uh, arzon klient uchun lekin brendga sotsangiz brend ham olmaydi sifatsiz narsani brend srazi biladi u faqat qimmat narsani oladi yaxshi narsani oladi и o'rta o'rtadagilarga narxi ham rol o'ynaydi и sifati ham rol o'ynaydi bular tekshiribdi bularda ham o'rta tepasi bor uch xilga bo'ladi bular ham lekin bular oolaveradi yaxshi narsa buni e, pastida нижний классez o'zbekchasiga нижний pastmi past so'zini o'zi ishlatgim kelmayapti pas past klientlar bor endi shuna to'g'ri kelyapti o'zbekchasiga past klient bularga faqat narx qiziqtiradi Ya bularda ham puli bor bular nima qil bularni puli bor Prosta bular tezroq bular biladiki xitoyni krossovkasi bitta sezonga yetadi lekin bilib turib ham arzonini olaveradi shu mayka ham bitta futbolka ham bir oyga yetishni biladi bularga narx qiziqtiradi bularga sifat qiziqtirmaydi bularga faqat arzon narsa berish kerak iloji boricha maksimal darajada arzon berishingiz kerak bularga sizni mahsulotingiz agar brendga qilib turib turib bularga aytsangiz bular hech qachon olmaydi bularga maksimal darajada arzon bo'lishi kerak sifat uncha rol o'ynamaydi arzonroqqa bitishi kerak mayli o'sha eshiklar uch oydan keyin ham bo'shab ketadi brendga qilib beradigan ishingiz misol uchun olti oy tursa bularga bular bir oydaham bo'shab ketadiu lekin mayli arzonni olaveraman deydi ha bular o'sha mahsulotni har uch oyda olishdi biladiki brend odam bitta mahsulotni oladi qimmat narxga oladi boylar shunaqaki boylar qimmat narsaga oladiki boylar sotib olsa bo'ladigan narsani olishadi ular eng qimmat narsani mebelni ham eng qimmatini olishadi bir yil ikki yil ishlatadi jicha arzonroq qilib turib sotib turib turib tepasiga jichcha pul qo'shib yana yangi olaveradi chunki bular mularga sotib bularga o'ylab ko'ring sizni mahsulotingiz kim uchun kim uchun kimga sotyapti siz past klientlarga sotayapsizmi past klientga brend klientga agar siz aytyapmanku har bitta narxni kategoriyasi bo'lishi kerak sizlarga ham kategoriya bo'yicha narx sotishyapti birinchi qator qimmatroq ikkinchisi arzonroq uchinchisi yana ham arzon oxirgi qatorlar вообще arzon bo'ladi har bitta mahsulotda uch xil narx bo'lishi kerak uch xil narx bo'lmasa sizda смешанный uch xil narx bo'lsa sizni tepadagilar olmaydi kelib tepadagilar hech qachon muni orasiga kelib olmaydi amirsoyda borib ko'rganimda amirsoyda nimaga nima biznes bo'yicha o'qiganim uchun har bitta joyga kirganimda biznes nima bilan nafas olishini ko'raman amir soyga kirdim bunday kirib ko'rdimu u dedim faqat vipga qilishibdi уже staоянkani o'ttiz ming so'm qilib turib сразу ehikni tagida hamma narsa elayapti bolarni сразу stoankada aytyapti kelmay qo'yaver o'ttiz ming so'm deydi kelmay qo'yaver stayanka o'ttiz ming so'mdan deydi уje mana shu yerdalanyapi bu yerda o'rta tepa bilan brendlar yuribdi ayerga kirsangiz ham xohlasangiz yuz ming so'm mana bu narsa bor lekin besh yuz ming so'm bersangiz ertadan kechgacha mana hamma narsani beramiz nima qilsangiz qilavering deydi ko'pi besh yuz ming so'mga sotib olyapti chunki ularni o'zini mahsuloti ular uchun qilinganda bu har bitta restoranmi kafemi kiyim kechakmi mebelmi xizmat ko'rsatishmi siz qaysi klientga xizmat qilayotganingizni aniqlab chiqishingiz kerak bu narsa har bitta klientga bilishingiz kerak mabodo sizni brend kliyentingiz yoki o'rta holli kliyentingiz past klientga kirib borsa misol sartaroshxona sizda eng arzon sartaroshxona bo'lsa bular adashib qolib bunga kirib qolgan bo'lsa hayti kelmaydi muular hech qachon adashib qolib bunga kirib qolmaydi ular tashqarisidan ko'radiyu besh yuz ellik mingga sothib olsa kerak deydi man yigirma marta olaman umrim davomida bu narsani lekin a yerda bularga xizmat ko'rsatish ham boshqacha bularga bularni bular manbular sevib olish kerak maksimal darajada biznesda yana bitta narsa bor mana shu klientga asoslanib nima qilishadi uch xil klient aytdim mana bular mana ular примерный nimaga biznesga gohida uch xil mahsulot ham chiqarishadi uch xil mahsulotga biznesga taxminan gde to oltmish foizdan ko'proq daromad keltiradi bular bular bitta <mimitation> sotib <mimitation> oladi bitta qimmatga sotib oladi lekin zo'r sotib oladi to'g'risi manular taxminan o'ttiz foiz manlar yigirma foiz daromad keltiradi bular kelib jiji jiidan oladiyu olaveradi olaveradiyu lekin nima o'shaning uchun ham kliyent kelganda sizlar klientni aniqlaganingizdan keyin uni vipligini bilganingizdan keyin buni maksimal darajada ushlashga harakat qiling sizni sredний chekingizni s ko'taradi сразу mahsulotingizni pulini sizlarga bu keltiradi brendga sotadigan bo'lsangiz brendni o'rtalari kim brendni o'rtalari brend bo'ladida vipni o'rtalari vip bo'ladi to'g'risi biznesmenni o'rtalari biznesmen besh ming topayotgan bo'lsa sizlar o'zlaring ham hisob qilinglarda bir uyga borib ko'pincha aytaman sizni o'zingizni kimligingizni bilish uchun zo'r oson usul bor burib bir beshta yoki o'ntagacha mana shu besh yil davomida muomala qilayotgan haftada bir marta ikki marta ko'radigan do'stlaringizni ro'yxatini yozib chiqing ro'yxatni yoniga ular shu besh yil ichida nima sotib olishdi yozib chiqing nima sotib olishdi nima xarid qilishdi nimaga ega bo'lishdi yozib chiqing ularni umumiysini yozib chiqqanidan keyin siz o'zingiz kelib chiqasiz ular hammasi mashina sotib olgan bo'lsa sizham moshia sotibogan bolasiz ular uy sotib ogan bo'la siz ham uy sotb olgan bo'ladiz ular biznes ochgan bo'lsa siz ham siz ham qaysidir bitta biznesn ochgan bo'lasiz bu demoqchimanki brendni oldi brendlar o'rtani oldi o'rtalar bularni oldi bular bo'ladi agar <laughs> klientni monini qancha bilganingizdan keyin bularga maksimal darajada sovg'ani ham alohida berish kerak bular <laughs> berayotgan sovg'angiz ham oddiygina sizdan kelib kiyim kecha sotaiz bitta ruchkani подdarka qilishingiz kerakku ming so'mlik ruchkani bularga ruchkani berishngizam eng qimmat ruchkani berishingiz kerak chunki bu yana o'zidan keyin boshqalarni ham chaqiribtib olib keladi так hozir <laughs> umumiy tushuntirib <laughs> berolyapman tez gapirib yubordim rosa har bitta hamma ham biznes boshlaydida pul qilgiisi keladi lekin ko'pchilik pulni qilishni boshlaydiyu e, klientni tga aylantirishni bilmaydi klient sotib olgandan keyin keyin unga telefon qilgisi kelmaydi hozir qaytarib berarmikan deb o'ylaydi bitta narsani bilddab xohlasalar xohlmasalar bu orada bular qaytarib ham turib turadi mahsulotingiz yoqmay qoladi bir marta qaytarib bergandan keyin siz emotsional holat tushib ketadi yo'q o'zi yuzta narsa sotganingizdan keyin bitta ikkitasi qaytib keladi buzilib qoladi brak chiqib qoladi bular hammasi oddiy hol просто oddiy hol buni to'g'ri qabul qilib turib turib to'g'ri qabul qilib turib hozir hozirgina ibragim gulya shuni diqqat haqida gapirdi hozir shu nimadan keyin darsda aytib berdi sizni diqqatingizni agar bironta odamga fokusga qaratganingizda kimdir kelib sizni nima qilsa o'zgartirib yuborsa sizni holatingiz настроение o'zgarib ketadi o'sha narsa sotyapsizmi sizni bugun fokusingiz bironta yaxshi daromad qilish nima qilayotganda lekin qaysidir mahsulotga qaytib kelgandan keyin sizni fokusingiz o'zgaradi fokus o'zgarmagandan keyin foks o'zgarib normadan tushib ketgandan keyin yana savdo o'lib ketadi buni oddiy holda bilishlaring kerak sizlarni mahsulotlaring qaytib kelmasligi qaysidir ma'lumot buzilishi bular olib olmasligi olib olgandan kliyent qaytib bergan taqdirda ham siz un bilan zo'r munosabatda bo'lishga harakat qilingki чтобы u sizni mahsulotingizni yana kimgadir tavsiya qilsin tavsiya qilsa sizda savdo bo'ladi crm crm haqida gapirib berdim a rosa qisqa qilishga harakat qildim ho'p qanday savollar bor soat ham olti bo'libdi agar ulgursa ham darsga ulgayman kim nimani tushunmadi bitta narsani bilinglar здесьи <coughs> degan narsa bor hozir va shu yerda agar siz bitta narsa keldi g'oya keldi siz shu narsani amalga oshirib o'sha narsani chiqarmasangiz o'sha narsa sizda qolib ketadi biznesmen odam hech qachon hech qayerda uyatish kerak emas fikri kallasi kelgandan keyin сразу aytish kerak mana bu narsani o'ylogndim mana unga savol bor mana bu narsa qilyapti mana u qanaqa qiynayapti agar siz o'sha narsani o'zizda qolib ketsa sizda o'sha narsa qolib ketadi keyin yana boshqa narsa qolib ketadi keyin yana bitta savol qolib ketadi yana bitta joyda uyatasiz hozir odamlarnima deb o'ylaydi keyin yana uyatasiz shu bilan qolib ketaveradi sizni ishingiz yurmay qolaveradi to'planib ketaveradi kalla keldimi срazi qilishingiz kerak srazу aytishingiz kerak tushunmagan joylaring bo'lsa сразу aytsalaring man qo'lmdan kelgancha tushuntirib beraman endi hali savol davomini beramiz aytean yigirmata savolim bor deb endi auditoriya <coughs> auditoriya har qancha bo'lmasin youtubed biz aytdikku hali nechidir millionga chiqadiganlar bor deb bu bir necha <coughs> yilga mo'ljallangan bu platforma va bir necha yildan keyin ham ko'rish mumkin o'z öz o'zidan savol tug'ilishi mumkin yangi boshlayotganlar yang yo yang boshlab nimanidir tushunolmayotganlar buni to'liqroq qismini qayerdan o'rganamiz biz kim bizga buni o'rgatadi chuqurroq men endi yuzaki ikki soatda hammasini o'rgatib bo'lmaydi kimga ala... murojaat qil shaxsiy konsultatsiya qilib tushuntirib berishim mumkin yana ham chuqurroq kim qachon kimga murojaat qilish kerak shu o... haqida ma'lumot beraman mani telefon ala... nomerim bor assistentim u sizlarga tushuntirib beradi qancha nima qaysi paytda bo'shashini bundan tashqari mana sizga manimcha buni ibrohim akam o'zi o'rgatadi zo'r qilib ibrohim akam zo'r marketolog zo'r sotishni biladi man o'zim ham o'sha o'rganish uchun ibrohim akamdan o'qishgan nima qildim men respublika miqyosida so'rayapman qancha yoshlar bor hali buni tushunib yetmaganlar bor ularchi ular qayerda yoshlarda bu yoshlarga hozircha bu narsa bu narsa man yoshlarga emas biznes borlarga aytaman yoshlarga bu narsa kerak emas ular hozir shunchagairgani i youbea ko'raytganlari bir yigirma fini korib chiqib ketishgan ula boshida youtube ko'rishgan chiqib ketishgan kimdir qiziqib ko'ryapti biznesi bor odam qiziqib ko'ryapti e ha man sotishim kerak ekan ha man bu klientlarga yaxshi munosabat bo'lmagan ekanman уже tushunyapti что savdosini yigirma foiz o'ttiz foizga oshirish imkoniyati bor deb turib demak chuqurroq anglab yetish uchun sizlarni o'zinlarga murojaat qilinadimi qanaqa ql manga murojaat qilsangiz man o'zi shaxsiy konsultatsiya qilib tushuntirib berishim mumkin ko'pincha konsultatsiya deyishadi gruppa bo'lsang gruppaga ham o'tib berishi mumkin sotuvchilaringizga bu biznesni kuchaytirish uchun buni o'zingiz ham o'rgansangiz bo'ladi kitoblar bor grand grandn продай или продадут тебе degan bor telefonda sotish bo'yicha qoidalari bor hozir sizlarga holisl agar vaqtimiz yetsa buni ham tushuntirib berishim mumkin skriptlar bo'yicha gaplashish qoidasi bor telefonda kitoblar manbalar prodai odamlar ko'p sotuvchi odamlar bu marketing man tushunyapmanki marketing shuncha shunchaqa chuqurlashib ketaveradi продажный otdel degan narsa bor sotuvchi otdel bu umuman boshqa narsa bu shunaqa narsa bo'ladiki mana sizlarga har birlaring bironta narsani ko'rilayin и telefon qilyapsizlar sizlar qiziq qiziqmasalang telefon qilmaysizlar mebel reklamasini ko'rib qoldingiz sizga mebel kerak bo'lmasa siz telefon qilmaysiz lekin siz shunchaki narxini bilmoqchiman deb telefon qilyapsizmi demak sizga mebel kerak agar sotuvchi yaxshi gaplashishni yaxshi muomala qilishni biladigan sotuvchi bo'lsa sizga sotadi ana shuni sizni fikringizni shunaqa o'zgartiraybordi siz bilan uyingizda mebel olib chiqib kimgai подrka qilib yangi mebel olib kelib qo'yasiz puliniz yo'q bo'lsa ham sizga qanaqa qilib pul topishda h yordam beradi kredit yo'llarini o'rgatib beradi manda savol bor shunaqaki mani sohamda nr ko'p bo'ladi nervni holat ko'p bo'ladi misol sotyapman boling tez tez tuда сюда misol nervingiz o'ynab turganda u yana nervi chiqib jag'li chiqib kelib tursa qanaqa o'shanga bitta maslahat berasiz mana biro narsani sotyapsizki ah kun bo'yi o'zi nerviz chiqyapti yana nerviniz chiqaradi yana ular ana shunaqa odamlar ko'payib ketdi o'sha kunni o'zida manda juda ko'p bo'lgan bunaqa soha o'shanga nima maslahat berasiz manda shunaqa holat bo'lgan zo'r keys qilaman youtubeda stanoklarni reklama qilib video qo'yishni boshladim telefon nomer yozib ketganman boshida bitta ikkita işte beshta yigirmata odam telefon qilsa xursandman voy yigirmata odam telefon qildi ular bilan zo'r gaplashyapman şey keyin instagramni bilishni boshladim sekin sekin bu qo'ng'iroqlar soni yuztadan oshishni boshladi bir kunda yuztadan oshib telefon qiladi yana instagram Instagram, telegram kirs bir yuzta ikki сообщение keladi man ertalab uyg'onaman choy ichekkan paytda telegramlarga javob berishni boshlayman keyin sakkizdan keyin telefon boshlanadi telefonga javob berishni boshlayman gohida telefon o'chib qolsa kechasi ikkida telefon qilishadi telefon qilib turib alo assalomu alaykum ha oybek aka staoй kerak edi aka uyqu kerak emasmi deyman nima hozir ha aka man soatga qaradingizmi dedim yo'q kunduzi telefon qiling уjе jia jahl bilan javob endi uyg'otgandan keyin jija jahl bilan javob berasiz keyin shunaqa narsa bo'ldi ertalab telefon turaman nasтроение zo'r сообщенияga javob beraman uyda yo'q bo'lib qoldim xotin dadasi biz ham bormiz telefon tashlang kelasiz telefon ketasiz telefon ishda telefon yetmagan yana baqa kelib ham telefon bilan kelasiz deydi kunim telefon bilan o'tadigan bo'lib qoldi и shunaqa moment bo'ib bo'ldi kliyent telefon qilib pul beraman deyapti olaman deyapti man hech shunaqa bo'lganmi telefon bersa ish qilib mandan narsa olmasa bo'ldi shu narsa olmasa bo'ldi shu shart telefon javob berib bersangiz olaman deydi aka zakazim ko'p ulgurmayapman desa ikki baravar to'layman olaman nimaga manda shunaqa bo'lgan ko'p telefonga javob bergan sarim bergan sarim emotsional holatim har xil odam bilan gaplashganimga tushib ketishni boshlagan oxir oqibat tam yigirmanchi o'tizinchi odam telefon qilganda jahl bilan javob berishni boshlaganman уже haligi robot olib ketganman уже klientni salom berish bilan ikkita og'zini gapini eshitaman qolganiga bitta prezentatsiyan qilib to'xtataman yana qizilni ham bosib qe'yaman javobini kutib o'tirmasdan alo salom kerak стaной narxi moncha moncha manaqa bunaqa bunaqa zakaz bersin moncha kunda tayyor bo'ladi o'ylab ko'rib turib pul to'lashga tayyor bo'lganda telefon qiliozib qizili bosib berardim bu qo'pol muomala bu yaxshi muomala emas bu bu boshqacha qilib qilayotgan xudoyim manga vva shuncha pul berganu man pulni olmay qoldim man o'qishga kirgandan ki, keyin manga aytishdiki bu narsani san sevib ish qiladigan odamga topshir deyishdi man sotuvchini topdim işte. uni o'rgatdim gaplashdim unda uning uchun har bitt klient telefon qilaekan munday teleoni unday oladi man aytam unday ko'ra n ellik ming so'm telefon qilyapi degan a shun bilan gaplashsa elik ming so'm puling bor yo yuz ming so'my ikki yuzming so'm bor u kechasigaalo assalomu alaykum aka voy qalaysiz aka ya uxlaganim yo'q aka futbol realni ko'rib ko'rayotgandim deydi nima xizmatni boshlaydiz chunki unga daromad keltiradi sizni emotsiyangizni tushuntirayotgan paytda siz bu ishni qilaolmayapsiz chunki bu narsa siz pul siz o'zingizni ham pulingizni to'xtatyapsiz to'g'risi yana klientga a muomala qilyapsiz boshqa shu ishni sevadigan odamni olib kelib qo'yish kerak mani o'ylashim bo'yicha mana shu ishni sevib qiladigan odamga topshiring odamlar odamlrbos yaxshi ko'radi intelnetni kechgacha bersangiz ertadan kechgacha sotaveradi keling olib boling nima qilish kerak qatega kimga nima voy keling ke, aka o'zizmisiz keli, ayrondan qo'yaman aka qanaqasidan quyad e xolamga ham bitta olib oling bir litr qolib ketmasin uyd uylar ham odami deb sevib qiladigan har bitta odam o'zini ishini sevib aytdimmu boshida har bitta odam o'zini sevib ishini qilsa o'shanda natijaga erishiladi agar su so icishna siz sevmasangiz sizga u sekin sekin yoqmaydi man bildimki что işte, manga telefonda gaplashish yoqmay qolyapti уже charchadim man charchamagan bolaga berdim menda savol bor edi avvalambor rahmat oybek aka bilgan odamga juda yam qimmatli bilimlarni bero'zim bilib turibman ho'p boshida aytib o'tganingizdek ana shu 40 sekund qoidasi bo'yicha savolim bor edi mana misol uchun siz aytyapsiz oldiniga qirq sekundda birinchi maqtash kerak besh sekundni ichida so'rash kerak deyapti endi mana shu holat mijoz bilan biznesmenni o'rtasida mijozga paxta qo'ydirganda yo bo'lmasam o'sha paxta qo'ymagan holda qanday qilib o'shani besh sekundni ichida zo'r qilib sotish mumkin mana shuni sal kengroq yoritib bersangiz yaxshi bo'lardi qirq sekundda endi mijozni misol uchun birinchi marta ko'rib <laughs> turib turib ko'rib turib turib maqtasangiz bo'laveradi aka nurinizdan nur oqilib turar ekan вообще şey zo'r ekansiz aka man to'g'risini aytsam mana shunaqa odalar sizni oam ko'rsam настроениея ko'tariladi d настроение buzib bo'lsa ham sizni qo nimaga o'xshaysiz aka romaana yorib turadiku nurlar xuddi oshunga o'xshab turadan aka boringizga shukur keling aka nima xizmat qilay endi ko'rib turyotganingizda a maqtashni uni unga ham gap kerak telefonda bo'lsachi mana manshu telefonda bo'ladigan bo'lsa telefonda maqtamaysiz telefonda skript degan narsa bor sotuv skripti vaqtimiz yetadimi tushuntirib bergani a <laughs> ulgurmasa <laughs> <laughs> kerak aka o'qishga skript degan narsa bor skript bu klient bilan telefonda sotuvchilar ko'pincha telefonda ishlatishadi skript bu klient bilan gaplashish xaritasi xarita sizga shunaqa narsa bo'ladiki siz aytdimu mebel bo'yicha adashib telefon qilib qoldingiz siz, siz gapni oxirida nima desangiz ham ha desangiz ham yo'q desangiz ham mebelni olgan bo'lasiz yo'q desangiz ham bo'ldi oldingiz ha desangiz ham oldingiz buni qanday qilinadi telefonda siz klientni maqtab turib turib qirq sekund ishlatib turib emotsiyani ko'tarmaysiz birinchi bo'lib telefon qilayotganda alo assalomu alaykum nima xizmat edi ya'ni ko'ryapsizlar ovozni intonatsiyasi bilan beradi siz gapirayotgan ovozingizni ag'dagan odam sezadi alo ha nima xizmat nima kerak edi aka bo'ldi tushuntirib beraman hozir aka qilib beraman ko'ryapsizmi bu narsani man like kursida o'tganman bizga aytishgan ko'zingizni yumib turib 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 i salom berayotganingizda salomni baqirmasdan intonatsiya ovozini balandlatib turib gapirasiz intonatsiya ovozi siz gaplashayotganingizda pastga tepaga pastga tepaga o'ynashi kerak o'shanda u odamga siz vibratsiya berasiz emotsionalniy vibratsiya berasiz alo assalomu alaykum olati kompaniyasi eshitadi nima xizmat edi

qanchaki siz chiroyli sotuv qildingiz shunchaki siz bilan gaplashadi siz salomlashtirib turib turib уже ag'dan bag'dan siz man aytdimu qarindosh urg' bo'ib kerak xuddi haligi odam bilan yigirma yil birga yashaysizana gaplashshigiz kerak o'rtasida <laughs> gaplashganda qanday javob berasiz ha qalaysan tuzukmisan nima qilyapsan ch anchadan beri ko'rinmaysan deb xuddi o'shanaqa qilib klient bilan muomala qilishingiz kerak siz yaxshi aka uka bo'lib kelishingiz kerak telefonqilgangizdan keyin skript bo'yicha man sizlarga umumisini gapirameraman har bia inesni o'zini skripti bor salomlashasiz firmani nomini aytasiz yoki firmani nomini aytib turib salomlashasiz baland ovozda salomlashasiz salomlashganingizdan keyin u odam bilan gap tanishni boshlaysiz ya'ni tanishuv aka sir bo'lmasa ismini sotuvda sir bo'lmasa so'zini ishlatishga harakat qilinglar aka ismingiz nima aka sir bo'lmasa ismingiz nima u yo'lda ham bu yo'lda ham aytadi просто sir bo'lmasa degan gap o'rtadagi munosabatga yaqinlashtiradi o'rtoqni o'rsa sir bo'lmasa ismiz nima ismini so'raysiz keyin skriptda shunaqa narsa borki har bitta kliyent har bitta odam o'zini ismini eshitishni yaxshi ko'radi kamida uch marta o'zini ayting tohirjon borigizga shukur qalaysan tohirjon ha tohirjon bo'ldi man siz uchun tohirjon zo'rini tanlab qo'ydim ismini echomarta uch marta aytishga harakat qiling odam o'zini ismini eshitishni yaxshi ko'radi keyin munosabat qilayotganingizda mana sizga telefon qildi man aytdimu u unga mebel kerak bo''msa sizga telefon qilmaydi u telefon qilyaptimi demak unga o'sha narsa kerak faqat unda qandaydir muammo bor u o'shani bilmayapti xalq olaymikan yo olmaymikan pulim yetarmikan yo bironta usul bilan olsa bo'larmikan osha klientda muammo bor sizga telefon qilib просто aytyaptiki manga o'sha muammoni hal qilishga yordam bering deyapti siz unga yordam berishingiz kerak birinchi bo'lib klientni tanishganingizdan keyin do'stlashganingizdan keyin ob havoda gaplashganlaringdan keyin qalay qalaysizlara ob hola a bizada bahor kelib kechami yoq patto bo'lib ketdi toshkentda toshkentdasizlarc bizda yo'q deb tanishib gaplashib olganingizdan keyin nima xizmat edi muammo klientni muammosini bilishni boshlaysiz manda shunaqa bunaqa bor edi man bunaqa qilmoqchi edim uncha pulim kam edi o'shanga o'ylanyapman bu narsa o'xsharmikan yo bo'larmikan degan klientni muammosini bilganingizdan keyin ana shu kliyentga keyin siz kerakli mahsulotni berishni boshlaysiz agar u klient telefon <imitation> qilib turib qizimni chiqarmoqchi edim shunga mebel oltiradan edim hozir behozir sizlarni instagramda ko'rib qoldim nimalar mebellaringni shu mebellaring qanaqa obajon bo'ldi mebellarimiz bizda har xil mebellar bor arzondan <imitation> tortib qimmat shoxlardaacha bor sizga qanaqa mebel qiziqadi nechi pullik mebel xohlayapsiz man yaxshisini xohlayapman mebelni telefonda sotish qiyin ofisga magazinga shourimga sotishingiz kerak siz пайтда шоурумни paytda керак sotishingiz сиз mebelni келинг shourimmizga keling onajoonim sizga chiroyli бор ham bor qimmatlari ham bor геrmanскийlar bor yevropeйskiylar o'zimizda o'zimizni mohir ustalarni nimalar bor qachon kelasiz bugun kellasizmi bugun vaqtingizi so'ladimi men kliyentdan so'ramayapman olasizmi olmaysizmi b so'ramayapman qachon kelasiz deyapman qachon kelasiz bugun vaqtingiz bo'ladimi как раз bugun yakshanba soat to'rtiz beshgacha ishlaymiz uchda kelasizmi bo'ldi kelyapsiza man uchga yozib ism familiyangizni menga hozir yozib qo'yaman man sizni ya'ni klientga qaror qilishga yordam beringlar mahsulotni sizga telefon qilgandan qaror qilishga yordam beringlar u bilmayapti u qarorni qilaymi qilmaymi ko'ylak futbolka sotyapsiz sizni instagramd rasmingizni ko'rdi futbolkangizni ko'rdi futbolkangizni razmeri razmeringiz nechchi qirq oltinchi razmer siz uchun bizni bor ekan asha rasmni ko'rgan siz uchun yaratilgan nima qilay man hozir bugun chiqarib yuboraylikmi to'lovni hozir qilasizmi nima qilib turasizmi hrib qilasizmi manimcha kartadan hozir to'lov qilib qo'ysangiz bugun как раз pochta beshgacha ishlar ekan hoz klient bilan gaplashayotganingizda xuddi u sotib olgandek olgandey gaplashing unga nima bermang xuddi u sotib olgandek muomala qiling u gaplashayotgandek muomala qiling oldin muammo gaplashagandek muomala qiling unga kerakmas narsani sotib yubormang просто aytdim oldin muammosini bilasiz nima uchun telefon qildim muammosini bilganingizdan keyin uni muammosiga kerakli narsani haligi doktorlar qilib aytadiu analiz qilib chiqasiz birinchi analiz qilib chiqasiz kasalini topasiz kasalini topib turib keyin dorini berasiz bo'ldi ol xuddi sotib olgandek muomala qilasiz sotib olgan gapingiz rip oxirida sizda bo'lishi kerak doimo har bitta сdelка yopilishi kerak yopilishi kerak yana skriptda sotuvda shunaqa narsa bor qarshiliklar bor qanhaki yani, e, siz qarshiklarni zo'r оbrabotkаa qilishni bilsangiz shuncha sotuvingiz zo'r bo'ladi qarshilar qanday bo'ladi narx qimmat ekanda o'ylab ko'rang man bir o'rtoqlarim bilan maslahatlashib ko'r dadam bilan maslahatlashib ko'rib telefon qilaman bu degani o'ylab ko'raman misol uchun bitta qarshilardan biri hammaganar qimmatli qilyaptia manga qimmatlik qilyapti demak siz bizdan arzonroq mahsulotni ko'rgansiz yoki sizni e, mahsulotimizni ichidagi xususiyatini bilmaysiz ha bilmayman yoki ha ko'rganman klientni qo'yib yubormaysiz klientga savol berdi bitta narsani bil sotuvda savol berayotgan odam boshqaradi savol berayotgan odam muomalani boshqaradi klient savol berishni boshlasa siz yutqizishni boshlaysiz klient savol beryapti yutqazyapti doimo e'tibor qilgan bo'lsangiz sizlarga ham sothishayotgan paytda sizlarga telefon qilganlaringda sizlarga savol berishveradi qayerdansiz nima qilasiz qanaqasi unaqasi bunaqasi keyin gapirishadi keyin yana savol berishadi yana gapiradi yana savol beradi bitta zo'r eksperiment bor man hammalaringga <laughs> hammalaringni uylaringni eshiklarini rangi qanaqa taxmin aytib chiqinglarchi <laughs> mokri asfalt <laughs> hammalaringni eslanina Xo'p. maktabdagi birinchi parta bilan birinchi o'qituvchilaringni eslayin kelyaptimi sha partalan qanaqa bo'lgan partalan rangi qanaqa bo'lgan man sizlarga hozir savol berib sizlarni fikrlaringni o'ynatyapman savol berib turib turib kliyentni fikrini o'ynatsangiz bo'ladi xohlagan tomonigizga man sizlarni birinchi bo'rib hammalarini uyga olib bordim robotlaringni oldiga qo'yib qo'ydim qani bir rovotingn ko'rchizdim hammalaringni ko'rib chiqdilarng undan keyin sizlarni hammalaringni o'tmishga tashab maktablaringga olib borib portalaringga o'tkazib qo'ydim o'qituvchilarimbia eslatdim endi bu narsani savol berib turib nimani boshqarasiz savol berib turib turib kliyentni emotsiyaga ko'taradigan savollarni berishga ham harakat qilishingiz kerak hech qachon emotsiyani tushiradigan narsanikp gapirmang har bitta klientda umumiy odamlarda umumiy shunaqa paytlar bor misol uchun farzand ko'rganda hamma xursand bo'ladi aka siz bizni mahsulot sotib olavering xuddi farzand ko'rganda qanaqa xursand bo'lgan bo'lsangiz yana xuddi o'shanaqay xursand bo'lasiz ko'ryapsizmi siz o'sha holatni eslatyapsiz xursandchilikni eslatyapsiz buni ham настроенияni ko'taryapsiz bunga keyin so savdoga nima beryapsiz kredit beryapsiz skrip chuqur uh, o'rganib chiqaverasiz o'sha gaplashayotgan paytingizda emotsiyani ham berasiz buni o'sha klient bilan kliyent kelganda ham gaplashayotgan paytizda umumiy uh, skriptlar bor so'zlar bor o'zinizdan kelib chiqib o'ylaysiz qaysi paytla dam um, xursandchilik bo'lgan o'sha narsalarni yozib chiqib turib o'sha narsalar misol tariqasida qilib gapiriiz siz so, odamni klиеnтtni nimasini ko'tarasiz va обязательно o'sha telefonda gaplashayotganlarida gapni oxirida to'lov usuli qanday qilasiz to'lov qilasizmi emas qanday qilib qaysi usul bilan to'lov qilasiz karta bilan to'lov qilasizmi yoki перевод bilanmi yoki vizadan o'tkazib yuborasizmi qaysi to'lov qulay yoki kelib to'lov qilasizmi обязательно chunki siz u odamga aytdimu qaror qilishga yordam berishingiz kerak sizlar hech qachon o'zlaringni in faktorga kelginlaring kelmasa sizlar in faktorga telefon qilmaysizlar oz ko'ylak olginlariga o'sha bitta narsa yoqib qoldimi televizor kerak edi internetda ko'rib qolding televizor sotyapti ekan qandaydir nеобычный televizor таm yangi chiqqan smart там три d nimasi bilan uyda televizor qaysidir paytda sizga televizor eskirib qolgan yoki sizga televizor keraku просто narxini bilish uchun telefon qilib qo'ydingiz bizga manga o'rgatgan lakeda o'qigan bolalar bor bular er xotin uch kunda barabanlar maktabini ochishgan yettinchi kuni franshizani sotishni boshlagan bir oyda uch yuz ellik ming dollar oborotga chiqishgan ular shunaqa emotsional darajada sotishadi mabodo telefon qilib adashib telefon qilib qolsangiz farqi yo'q siz barabanchi olasiz yo sizni qarindosh urug'ingizdan kimdir barabanchi olishni boshlaydi o'sha maktabda yoki francshizani olasiz bu ular shunaqa uh, konsepta nima qiladi z so, o'zizda o'ziz telefon qilmaysizu yana bilasizlarmi skriptlardan uh, zo'r foydalanadigan nimalardan ko'pchilik misol keltiradi shu narsani pilesos kimga sotishgan hech sotishganmi kimgadir kirbiyni qimmat plisos to'rt ming besh ming dollarlik ular u amerikanskiy kompaniya man ularni manam kimdir manga kelganda ha shunaqa shunaqa pls palas nima gilomigizni yuvib beramiz miz dedi bepulga dedi tushunyapman endi man sotuvchimanu o kelinglar sotinglar dedim sotinglar dedi keldi gapiryapti man o'rganyapmanda kecha endi ibrohim gulamov aytdi ma treningda shart telefon qilishda nimani telefon qilishdi anai suv filtrlarini suv filtrlarini telefon qilishdi keyin to'xta turib bo'ldi bu, как раз biz shuni o'ylayotgandik qachon kelasizlar sul filtrini filtriniko'ri nima qilgani bizga ko'rsatgani degadi ha ertaga boramiz desa xodimlar e yig'ilib turib ertaga master klass bo'ladi sotuv bo'yicha hammamiz bu paytda yig'ilamiz hammasini ibrohimanga chaqirgan ular kelgan ular prezentatsiya qilgan sotuvdi skrипlarni nimalarnishlatib sotishgan gap yo'q zo'r tuib bo'ldi endi ketaverlar hozir ya'ni bularni o'sha pilisosni nimalarini yaxshi zo'r skriptlar bilan sotishga tayyorlashadi yaxshi yaxshi kompaniyalar katta katta kompaniyalarga telefon qilsalar ham ularda ham skriptlar bor ularni gaplashishni qanday qilib analiz qilib chiqasiz ularga просто muomala qilaversangiz ular sizga shunaqa chiroyli muomala qilishga harakat qiladiyu sizga sotishga harakat qiladi bu ham o'sha skript skript so'zi o'sha gaplashish xaritasi klient bilan gaplashish xaritasi telefonda gaplashish xaritasi to'g'ri xolodныйda ham borku ko'pincha telefonda ishlatishadi bu narsani mts bilan kompaniyasida skript ularda skript yo'q ular sotishmaydi ular sizga telefonga nima muomala qilishadi telefonni sotadigan i'sha kim telefonni sotishi mumkin qaysi kompaniya telefon qilganingizda sotishi mumkin kimgadir nimadir sotishganmi ha bizda hali bu narsa chiqqani yo'q endi endi chiqyapti aksiyalar sotish endi boshlanyapti amerikada bu narsa aksiyalar ko'p sotilgan bir paytlar o'sha krizisga ham o'sha birjadagilar nima qilishgan ko'p sotib yuborishganligi uchun yolg'on qilib savollar bormi hammaga salom m n buxoro viloyati shourg'on tumanidan sizni ikki ming o'n to'rtinchi ikki ming o'n to'rtinchi yildan beri kuzatib boraman mani kanalim bu o'n ikkinchi yil o'chilgan ikki ming o'n ikkinchi yil shuni ishlatsam bo'ladimi ha bo'lveradi bo'laveradi bemalol ishlataverasiz sizga parol login esigizda bo'lsa bo'ldi ishlatma vaqt vaqti bilan video tashlayman bo'ldi ishlataverasiz uni farqi yo'q qachon ochilganligi yana keyin shu biznes boshlashga bir motivatsiya bera olasizmi hozir shu dux yo'qdaaka infaktorga aka infaktorga kelib turing mana shu yerda duxi borlar hammasi shu yerda aka kelavering eng qizigi bor mana shu yerga kelsangiz mana shu yerda sizga pul tikaman deyotganlar ham shu yerda sizdan foydalanaman deyayotganlar ham shu yerda emotsiyasi zo'rlara hammasi shu yerda keladi to'g'rsi bunaqa to'g'ri золотой joyni topish qiyin ali o'zbekistonda hozir endi bitta shu ba xolasrahmat nimaniya buni ko'rganlar youtubeda ya salomlar shu usulimni ko'rganlarb akada savol bor ekan aytib o'tdingiz o'sha youtube ochgandan keyin kanalni ochgandan keyin 'shu qo'yilganda daromad keladi amerikadan keladi bankdan olinadi deyyaptida hisob raqamiga bu pul u ko'rinadi bankda ho'p keyingisi mana mebel fabrikasi menga reklamaga berdi bu narsani endi man o'zim gaplashib olamanda masalan o'n million pulini oldimda reklamaga qo'yib yubordim bu daromad endi o'zim oldin ikkovimizni munosabatimizda ko'rinyapti bu narsalarda de kelyapti u daromadni olyapman buni olyapman bu hech qayerdan ro'yxatdan o'tganmi hech narsa qilganmi bu narsalardan soliq to'lanadimi yok hech narsa qilinmaydimi man shu narsani birinchi savolim kechirasiz bu birinchi savolim youtubedan olingan daromadlardan soliqlar bormi yoki yo'qmi bu keyingisida masalan youtubeni ko'rsangiz biror narsalarni ko'rsangiz oxirida aytadiki layk bosing yana bir narsa bosing yok kommentariya bering bu narsalar bir foydali narsasi tarafi like, bormi yoki просто layk bosing deyiladi xolosmi shu nima sababdan aytiladi shu layk like, kommentariya ikkinch man ham bu narsani qiziqqanman to'g'risini aytsam и so'raganman ham youtubeda blogerlik qilyapman planimda hozirgi kunda manga ikki yuz uch yuz dollar pul kelyaptiu ikki ming yigirmada katta plan qo'yganman уже summa misol uchun million dollar tepasida summa keladigan bo'lsa <ieilia> bironta hujjat qilish kerakmi bironta nima qilish kerakmi qancha kelyapti degdi shunaqa uch yuz to'rt yuz besh yuz dollar bo'lsa hozircha kerak bazida уjе keyinchalik уже daromad katta уже chetdan pul kelyaptiyu chetdan pul kelayotgandan keyin siz уже firma qilishingiz kerak bu narsani man chuqurlashganim yo'q chunki hali u darajaga o'zim yetganim yo'q обязательно firma qilib soliq to'lash kerak chunki xohlaysnsiz xohlamasangiz katta summada valyutada kelyapti hozir kelayotgan bo'lsa shu uch ming to'rt ming dollargacha uncha nima qilishgani yo'q hamma bloger hozir uch ming to'rt ming besh ming dollar pul olyaptiu bunga hali man surishtirganman soliq ham blogerlarga soliq chiqadi blogerlarga nima qiladi deyishgan bu ali aniqlik kiritilgani yo'q chunki kimdir blogerlikni boshlayapti kimdir yo'qolib qolyapti alı blogerlikni o'zi aslida ayt nimasi yo'qda doкuмentalный hech yoqasi yo'q san, eken, san yapsın, bloger ekansan mi? besh ming dollar daromad qilyapsan desa qayerda blogerman man m hech qayerda bloertelefon ham ishlayti manb turaveradi документальный hech narsasi yo'qda buni pul kelayotgan faqat shu sifdan kelayotgan pul bor u svifdagi pul ham xuddi переводga o'xshab keladi pul sizga лyюboy odamga har kuni uch ming to'rt ming dollar pul jo'natishadi перевод qilishadi xuddi o'shunga o'xshab keladi ikkinchi savolingizga mana liyk dizlake qo'yinglar obuna bo'linglar deyishadi laykni birinchi foydasini tushuntirib beray bloger uchun layk bu lake dizlak kommentariy bu videoni reytingini ko'taradi ya'ni aytdimmu boshida qancha video muhokama bo'lsa qancha reyting ko'tariladigan bo'lsa shuncha trendga chiqishni boshlaydi alayke qo'yayotganu odam uchun foyda tomoni misol tariqasida siz biznesga qiziqyapsiz biznes videolarga layk like qo'yishni boshladingiz siz bitta biznes videoni qo'yayotganingizda sizga takii videolar ham biznesga oid chiqishni boshlaydi siz internetga kirganingizda sizga biznesni misol uchun siz youtubega kirib станойar reklama m man qo'ygan stalnoy reklama qilib laye like like qo'yib chiqyapsiz degan chiqyapsizlake like qo'ydingiz keyin keyinlayk qo'ydingiz keyin laye qo'ydingiz keyin boshqa saytlarga kirganingizda sizga kontekstni reklama chiqadi drabilка reklamasi chiqishni boshlaydi agar siz oziq ovqatga qiziqishni qo boshlasangiz misol uchun ayollar pishirig'iga qiziqishni boshladingiz yo sizni shunaqa moment bo'ladi sizni farzandingiz o'tirib turib turib videolarni ko'radi layk like bosib tashlaydi keyin sizga qayedadirsh tushunmas reklamalar chiqishni boshlaydi yoki siz ayolingiz sizni telefoningizdan pishiriqlarni ko'rib oli dadasi bitta ovqat qilmoqchi edim sizni olyapti videoni ko'ryapti videoda, videoda layk like, bosib ketyapti pishiriqlarga keyin internetga boshqa joyga saytlarga kirsangiz sizga tovoqlar nimalar idish tovoqlar reklamasi paydo bo'lishni boshlaydi ya'ni laykni layk like qo'yuvchiga foydasi siz nimaga layke qo'ysangiz sizni aytdimu google biladi har birlring nimaga qiziqishlaringni an shu lay qo'yib like turib qiziqshlaringi ilirib berasizlrsila manga shunaqa mashinalar yoqadi moshinalarga layk qo'y sizga avto e'lon e'lonlari moshina e'lonlari moshina saytlari chiqishni boshlayveradi moshina заас a ya'ni u ko'rsatuvchiga siz как бы rahmat aytgandek bo'lasiz layki like qo'yib turib turib o'zizga belgi qo'yib ketgan bo'lasiz mana shu mavzu qiziqtiryapti manga shunga mavzuga oid narsalarni ko'proq ber man uh, bran trasi motivatsiya videolarini ko'raman yangi biznes haqidagi like biz video videolar ko'raman ana shu videolarni layk qo'yib ketaman обязательно и man o'sha videoni ko'rayotgan paytda qanaqa video ko'rishimga qat'iy nazar pastdagi youtubedagi videolarni qaysidir bittasi motivatsiya haqidagi video bo'ladi mabodo man analiz qilib turib turib uh, misol tariqasida bironta boshqa um, prikollar kanalini analiz qilishni boshlasam man youtubega kirsam youtube o'zim ko'rmadan любой youtubega kirgandan keyin har bitta kanalda nimani evaziga shuncha odam yig'di qancha muddatda yig'di nechta işte videoni evaziga yig'di shuni analiz qilib chiqaman man ko'rib chiqaman analiz qilayotgan paytda bittadan videolarni ko'rib chiqaman gohida yaxshi video qilgan bo'lsa bitta layk like qo'yib ketaman shundan keyingi pastdagi videolar mana shunga oid bo'ladi shu lake dizlakni uncha foydasini bilmayanu kommentariy bu o'zingiz uchun ham o'sha blogerga bitta rahmat aytib berganiz <laughs> Ay, uchun oybekjon savolim mana siz tavsiya qilasiz mana bu youtubed ko'ramiz kitoblarni hammasini topib qidirib o'qiymiz и bolalarimni yig'ganimda уже o'rtoqlariga bekor o'tirmanglar deb у ularga ham berdim o'sha kitoblarni o'qishdida и mana o'zimiz mana biznes boshlamoqchimizu siz ustoz ko'ringlar de, deysiz har doim har doim ustozinglar bo'lsin kitoblaringizda ham hammasi shunaqa yozilganda khan, qanaqa qilib yo'l topsak bo'ladi siz mana kurslarda o'qiganman deysiz uni bitirib bunga buni yani endi o'zimcha o'ylaganim mana biznes ochildi и o'qiyapti shunga qarab o'sadimi demoqchi uy o'qishlar hammasi pulliku qayerdandir daromad olib olib borib to'lash kerak o'shani o'sha biznes bilan baravar olib ketadimi shu edi savol qayerga borib o'qisa bo'ladi kim kurslaringiz bormi shogirdlarim bor deysiz to'g'risi shuni so'rab keling deyishuvdi to'g'risi manda onlayn hozirgi kunda faqat hozircha telegramdan o'rgatyapman mni uh, o'zimni resursim ketayotgani uchun man uncha katta reklama qilganim ham yo'q chunki mani resursimni uh, biznes uh, bu degani ruschasiga bezn o'zbekhasiga bizsiz degani biznes bizsiz ya'ni sizni har bitta biznesigiz i izsiz ishlashi kerak agar siz biznesngiz ichida siz bo'lsangiz siz biznesmen emassiz siz o'sha biznesni qulisiz ya'ni bularga misol qilib aytishim mumkin snikers kompaniyasi bir ming bir ming sakkiz yuz sakson beshinchi yilda barpo qilingan va shuna egasi o'lib ketgan уже egasini mana shu nevara chevarasi ham o'lib ketgan lekin biznes haligacha tirik har bitta sniker shokoladini yekganingizda nechta desam ameriaga qarab ketadi har bitta ochganingizda pepsini ochganingiz ma shuyeda nechta fanta bilasilarmi qancha ishlab yubordi hozir amerikaga mana shu ya'ni sizsiz nima demoqchiman hozirgi kunda kursim faqat telegramda bor telegramdan blogerlik kursini o'rgatyapman i instagramda sotuvdi qanday qilib instagramda любой mahsulotni sotsa bo'ladi hozir sizlarga aytadigan qaysidir qisman shularni ham gapirib chiqqaman muomalasi nimasi klientni gaplashishi ltvga aylantirishi gaplashishi bularni hozircha shu keyingi esa mana ustoz toping deyapsiz ustoz o'zi tiqilyapti ustozlar ko'pchilika biznes qilishdan oldin borib ustoz topesam qo'rqishadi birinchi bo'lib sizni ustozlaringiz sizni konkurentlaringiz siz любой biznesda bitta narsani biling agar sizlar o'ylayotgan sizlar o'ylab topgan biznes bu hali bozorda yo'q bo'lsa bozorda man birinchiman hech kim qilmagan ishni qilaman deyotgan bo'lsalaring srazi aytib kliyent ham bo'lmaydi ya'ni sizlar nima uh, deydi krossovka qurbaqalarga qurbaqalarga qurbaqalargakrossovka o'ylab topdim ularni pоtalokka opishirsa atloka yuradigan narsani o'ylab o'ylatayotgan bo'lsanng uni hech kim olmaydi biznes ki boshlamoqchi bo'lsalaring bozordagi bor narsani sizlarga tavsiya qilaman biznesni shunga kelib turib biznesni boshlashni nimaga man sizlarga именно birga bir kopiya qilinglar deyotganim yo'q sizlarda o'sha boshqalarga konkurentlarga nisbatan sizlarda o'zlaringni zo'r joylaring bo'lishi kerak o'zbekcha qilib aytganda yog'li joylaring bo'lishi kerak boshqalarda yo'q narsa bo'lishi kerak qaysi biznes kalingizga keldi opa qandolachilik sizni vazifangiz qandolatchilik sexlarini topish qandachk bizneslarni topish iloji bo'lsa ularga ishga kirish kerak bir hafta o'n hozir shuni tushuntirib beraman sizga mana man sizga o'zimni misol qilib tushuntirib berishga harat qilaman osonroq bo'ladi man pekarnya shirinliklar ishlab chiqarish sexini ochmoqchiman manda bir tiyin pulim yo'q man sex ochmoqchiman shirinlik manga shu ish qiziqtiradi kızı manga shirinliklarni yeyishni yaxshi ko'raman man shirinliklarni shokolad tortlarni har xil narsani mana pecheni narsalar yeyishni yaxshi ko'raman lekin pulim yo'q man nima qilaman birinchi bo'lib turib man bozorda o'rganishni boshlamayman eng oson man o'nta shirinlikni eng zo'r sotayotgan odamlarni topishni boshlayman buni topish bepul magazin kiraman eng qimmat shirinlarn topib turib o'im yaxhi ko'rgan olib turib turib orqasini qarasam orqada adresi telefon nomeri yozilgan bo'ladi ularni topaman internetda oxtarishni boshlayman internetda saytlarini topaman youtube videolarini topaman instagramda e sayt topa. oman ularni analiz qilishni boshlayman ular qanday şey ishlashyapti qayerda sotishyapti şey qanday sotishyapti şey adreslarini bo'lib eng zo'rini o'ntaligini topaman o'ntaligini rosa ham chuqurroq analiz qilib bulardan eng ko'p savdo qilayotgan uchtasini topaman liderlarni uchta liderlarni yana ham chuqurroq analiz qilaman ularni chuqurroq analiz qilib turib turib bitta bir ikki uch qilib galochka olib chiqaman birinchisiga borib turib ishga kiraman ishga kirish qiyin emas manga bitta nonga pul bersalarm bo'ldi mana hech narsa kerak emas siz aslida ishga kirmaysiz siz aslida bilim olgani kirasiz mana sizga bepul trening man nima qilaman kiraman pichonni ishlab chiqarishaga tortga borib turib turib man ishga olmasalar ham bo'lmaydi bitta non bersalar bo'ldi non ham qonim to'dirsa sha to'rtlarni yeb tursalar am bo'ldi qolibketganlar kuyib ketgan tortlarni yeb tursalar ham bo'ldi man ishga kirmasam bo'lmaydi agar sizga ishga olishmasa ishga qilishmasa ellikta tochkakasiani qiling bezor qilib tashlang oxiri ishga olishadi bitta narsani biling ishga yonib turgan odamni olgilari keladi hamma man sizlarda ishlamoqchiman man ishlamasam bo'lmaydi sizlarga deb harakat qilsangiz baribir ham ishga olishadi yani endi ishga olishgandan keyin ishga kirganingidan keyin yana yani yani bitta biznes qilishda bir tiyin pyusiz bor ana shu kompaniyani qilib qiliberishga harakat qilishingiz kerak buni qanday qilib buni o'sha ishingizni yuragingizdan chiqarib yuragingizdan chiqarib ish qilishni boshlasangiz sizni bilishadiki buni уборщицa qilib olgavdik bu че yaxshi ishlayapti kallas ishlayapi v y almashtiringlar opa siz yaxshi pishirar ekansiz u pishiriqqa o'ting pishiriqni yaxshi qilishni boshlagandan keyin siz уже yaxshi ishlashni boshlaysiz sizni o'sha yerda boshliq qilib tashlaydi to'xtab turing opa mana shu beshta bolani ham siz binana qilaman peshovlangni mana shu boshqa boshqaring 5 tasini yaxshi bohqarganingiz ein keyin tasini beradi keyin buxgalteriyani sekin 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 lisensiya bilan evaziga yaxshi harakat qilsangiz 6 oy 1 yilda liboy biznes egasi bo'lib o'lasiz o'sha biznesni joyida sizni narxingiz paydo bo'lgandan keyin mana sizga bitta narsa yana bitta zo'r narsa o'sha biznes egasiga borib turib man to'g'ri tushuning bir umr sizning qo'lingizda ishlamayman man o'zimni biznesimni ochgim kelyapti man sizni biznesimni ochish uchun ma sizi binesiga kelib o'rgandim bilim olish uchun olganman o'shani uchun man nechi pul oylik to'lash sam nechi pul beraokanigizaga qiziqayotganim yo'q chunki man bilim olish uchun kelgandim m bilimni oldim xudo xohlasa man shunaqa sex ochmoqchiman shuni sizni ustoz deb ko'ryapman siz manga ham ustoz bo'lgansiz yoki kirib turib jichi jicchi o'zingizni ko'rsatib turib сразу to'g'risini aytavering sразу to'g'risini aytg man sizni ustoz deb ko'ryapman man sizni yaxshi ko'raman qirq sekunda ishlatasiz manz ustozni bilapman sizdan bilim olmoqchiman deysiz bilim olmoqchi bo'layotgan odamlarda bitta narsa biznesi bor odamlarni sizga yordam ber уже puli bor odamni уже pul qiziqtirmay qo'yadi u ko'proq odamlarga yordam berishni xohlaydi o'tgan safar hasan aka husan aka aytdi man yuz foiz esimda qolmadiyu shu bitta odamni qo'rqib turgan ekan shu biznesda qalay nima qilaman dedi husan akam dadalarim yo o'sha tanishlarimi şey qo'lidan ushlab turib ichkariga kirib biznesni полный yinasidan bigacha hammaga ko'rsatib bergan ekan konkurentimga ko'rsatib beraman deb o'ylamagan ekan yaxshi biznesmen odam yonib turgan odam konkurent deb ko'rmaydi iloji boricha maksimal darajada sherik qoladi oladi bo'ldi opajon siz shunaqa кондитерский ochmoqchimisiz man sizga man tushundim sizni mana shu кондитерский sizga mana shu yerda man har oyga ming dollar daromad qilyapman o'ttiz foizi uch yuz dollari sizniki mana shuni boshqaring mana shuni boshqarib manga полный avtomatizatsiya qo'yib bering man o'qiyman rivojlanaman desangiz sizga pul tikadi man hozir ikkita xodimni gulanovda o'qityapman nimaga chunki ularda mani biznesimni ular boshqarishadi man ularni ular o'qitmasam faqat mani kallam ishlaydi xolos ularni kalla chishlash uchun ularni olib kelib o'qi dedim o'qib biznes qilishni o'rganishdim xodimlar boshqarishni o'rganinglar dedim nimaga ularni sherik qilmoqchiman ular уже manga sherik bo'lishdi ular noldan kirishgan hozirgi kunda mani biznesim mani biznes partnyorlarim eng zo'r narsa ular sizni sizni o'qishingiz uchun ham ular o'sha puldan pul to'laydi sizga siz sizni qo'yib yubormaydi ana shu odam mana bir tiyin pulsiz man bitta nimani egasi bo'lishim mumkin bu qiyin narsa man buni опытn ham chiqarganman bu narsani bir ikkita shogirdlarim shunaqa ish ham qilishgan <in> boshchi <public> bo'ladi samimiy insonlar bilan gaplashsangiz ular bilan muloqot qilsangiz savol berayotganda ham barchasida <web> boshcha taassurotlar ana endi boya Social mm Blade haqida gapirib o'tdingiz-ku, veb sayt haqida Men hozir kirib en faktorni tomosha qilsam m faktor qaysi o'rinda ekan qaysi qaysi natijalar qanaqa ekan deb qarasam qarasak 58 sakkizinchi natijada turgan ekanmiz o'zbekiston bo'yicha 58-da. lekin lekin bir narsaga e'tibor berdim qarasak ellik sakkiztani ichida ta'lim bo'yicha bitta ekanmiz ta'lim bo'yicha ellik sakkizta bizdan yuqori turganlarni ellik sakkiz tepasi hammasi estradaga oid yoki kulguga oid hammasi o'sha lekin ta'lim bo'yicha bitta man mana shundan xursand bo'ldimki keyin sababi ham chiqib qoladida nega bizda biznesmenlar kam degan bunaqa loyihalar bunaqa treninglar o'tqazilmagani sababli bizda hozir ko'pchiligimiz e'tibor bersak qarab tursak rossiyaga borib ishlashyapti endi shu loyihadan maqsadimiz ham kelajakdagi shu qo'ygan oldimizga qo'ygan maqsadlarimiz barchasi shu insonlarimiz bizni vatandoshlarimiz rossiyaga borib ishlamasdan shu yerda baliq bermaymiz baliq sotishni o'rgatishni maqsad qilganmiz rahmat oybek aka sog' bo'linglar hammalaringga -e rahmat aynan shu orada qadrli ustozlarimiz albatta hasan huson akaga rahmat aytib o'tamiz shunchalik bizga imkoniyat berib yoshlarga shunday ko'rsatuvlarni olib borishimizga yo'l ochib berishdi undan tashqari mana shu aziz saliqov akamiz aytib o'tganlaridek shu yo'nalishda işte, mana bu yoshlarga be har har bir biznes qurishidan oldin ham umuman maqsad bo'ladi to'g'rimi boya gapirib o'tganimizdek agar siz qilayotgan biznesingizni uchta pokoleniyaga o'ylab qolmasangiz yoki sizni qilayotgan planingiz biznesingizni egiluvchanlikka moslashuvchanlikka moslashuvchanlik sifatlari bo'lmasa ruschada gapirganda обречен провалом deydiku xuddi shunaqa bo'ladi aynan shu maqsadlarimizni yanada ko'proq insonlarga tarqatishda yordam berayotgan yoshlar radio kompaniyasiga katta rahmatimizni aytamiz qarsak qo'ysak q xh keyingi haftadan boshlab o'zingizlarni shu yoshlar kanalida ko'rsanglar boshha bo'ladi xudo xohlasa shu payshanba soat nechida bo'ladi xudo xohlasa kechga yaqin soatini hali kanallarimizda e'lon qilamiz xudo xohlasa shu payshanba o'tgan ko'rsatuvimiz faqat undan keyingisini keyingi hafta payshanba kuni ko'rsak bo'ladi endi har bir tadbirimiz umuman katta tadbirlar taqdirlanish marosimsiz o'tmagandek biz ham kichkina bo'lsada oybek akamga sertifikat taqdim etamiz rahmat oybek aka iiz bilan bo'lishganingiz uchun shu nimadan foydalanib hasan aka husan aka man ham rahmat aytmoqchiman bularni missiyalari ya'ni bizni o'zbekistonda iloji boricha tadbirkorlarni ko'paytirish tadbirkorlarga biznes qilish ta'limda startaplarga biznes qilishni o'rgatish ya'ni bu nima degani agar sizlar har birlaring biznes qilishni boshlasalaring taxminan 5 ta, 10 ta, 500 ta, 5000 tagacha odam ishlashni boshlaydi 5000 tagacha odam ishlashni boshlagandan keyin bizda ishsizlik yo'q bo'lishni boshlaydi Bizda maksimal darajada menga ko'p juda ko'p yozishadi kommentariyda. agar hamma biznesmen bo'lib ketsa kim ishlashni boshlaydi agar hamma biznesmen bo'lib ketsa dunyoda 2 milliard aholi bor ular ishlashni boshlaydi koreya davlati vodiydan juda kichiroq davlat lekin uh, shunaqa momentlar ko'raman do'stlarim ishlash uchun koreyaga ketishadi man savol beraman nimaga koreya shuncha kichkina davlatu mani davlatim undan kattayu biznikilar koreyaga borib ishlaydi agar biz har birimiz tadbirkorlik qilishni boshlasak bizni kelajakda farzandimiz koreyaga bormaslika bormaydi chetga chiqib ishlamaydi balkim chetdagilarni chaqirtirib ishlatish mumkin bizada ham imkon yaratsa bo'ladi chetdagilar uchun ishlash uchun faqat o'zimiz ishlashimiz shart mas faqat buning uchun har birimiz maksimal darajada biznes haqida o'ylashimiz i e, xalqqa foydamiz tegish haqida o'ylashimiz kerak rahmat hamkorlarimizdan ham bor edi ham endi kelgusi ohaizda ko'rishguncha ketkazgan vaqtinglarga rozi bo'lasizlar sog' salomat bo'linglar rahmat sog' bo'linglar